Google болчу эмнеден болуп экен мисалы? Ушу интернетте IT саасында өзүнө керек болгон маалыматты ала алмаса, демек о адамда IT ишине чыкмайт. Оптика өзү качан келген Өзбекстанга? 4 миллион сом пайда кылышыңыз үчүн 60 миллион коюшуңуз керек. Сокта IT ишникер жонго дегенде, энди ахыр пайда сезген болсоңуз трейдерлер чыкты. Лекин нашриятларны өзүнүн китобун улардан арзан сатабыз. Ахыр тавсия кылып аткан азыз курс болот да. IT компанияларда штат жүдө жакшы иштер барлыгы. Инсонго hayat битте жойда 15 жыл иштеш үчүн берилмеген. Bu paytda hali ADSL optikalar hali tushib olgan. Optika o'zi qachon kelgan O'zbekistonga? Optika mani esimda borligi 2004-yilda biz optika ishlatardik. U ham Toshkentda sanoqli bo'lgan. Ya'ni hamma provayderda bo'lmagan. Hozirgi kunda masalan O'zbekistonlikom juda ko'p joyga optika tortgan. Siz hududingizga, uyingizga yaqin bo'lgan joydan bemalol ulab olsangiz bo'ladi. Unda qishloqlarda ham bor. Da, ko'p joylarda bor. U paytda juda uzoq joydan tortib kelish kerak bo'lardi. Masalan, men ismim topar, biz Chilonzordan Maksim Gorkiyga optika tortib kelganmiz. Faqat o'zimiz uchun tortib kelganmiz optika. Chilonzordan Gorkiyga optika tortdik. Chunki o'sha paytda ochilgan provider ofisi o'sha Chilonzordan. Necha kilometrlik kadr juda katta. И нарх ҳам жуда қиммат бўлган. Ман эсимда бор, талабалик пайтимда 1 соат интернетда ўтириш, интернет кафеда 1200 сом бўларди, 1.5 минг сом бўларди. Масалан, энди ҳолига таққослаш учун 5 стипендияси, 5 оладиган стипендиямиз 4700 сом бўлган бир ойда. Бу дегани, бир ойлик стипендияни 3 соатда бемалол интернет учун тугатиб олишингиз мумкин, интернет учун фойдаланиб. O'z birinchi marta internet kirish qanaqa tam biz ana kosmosga ovoz yuborayotgan nimagach voyagerga o'xshab qolganmiz o'zi. Shunaqa holat bo'lgan, lekin yana bitta taraf bor, u paytda resurslar kam bo'lardi. Ya'ni hozir odamlar internetga kirib million ta resursga kirishi mumkin, lekin u paytda qidirlar qani nimaga kirsam bo'ladi o'zi internetda deb. Hozirga o'xshagan Google bo'lmasdi. Likos degan qidiruv tizimi bo'lardi, Astalavista bo'lardi, eng mashhurlar, eng ommaboblar. Ikkinchilik o'sha Yahoo'lar paydo bo'ldi. Endi ular ko'p asosan ular direktoriya bo'lgandi. Ya'ni o'sha ular ham ma'lum saytlarni ro'yxatga kiritib qo'ygan. Aytaylik, tam kategoriyalar bo'yicha, tam kino deb tu kategoriyada shu kinoga aloqali saytlarni kiritib qo'ygan. Siz kino qidirsangiz, o'sha kategoriyada bo'lsa chiqadi, bo'lmasa chiqmasdi. Google'ni haligi inqilobiy bo'lganligining sabab shunda bo'lganki, ya'ni o'zi Google'ni qidiruv botlari o'zi indeksatsiya qilib o'sha internet orqali bor saytlarni o'zi qidirib topib, indeksatsiya qilib, ichida nima bor, kontent qanaqa, shuni o'zini direktoriyasiga avtomatik indeksatsiya qilish hisobiga ularni bazasi juda kuchli bo'lgan, qidiruv tizimi ham sifati shunga yaxshi bo'lgan. Demak, Yahoo'da qo'lma-qo'l tipda kiritib chiqilgan, agar kiritilgan bo'lsa, boshlanishi qo'lma-qo'l, keyinchalik masalan o'zingiz saytingizni qo'sh imkoniyati ham bo'lgan masalan. Google'da buni o'zi sistema bajargan, doimiy ravishda. Google'da o'zi qidirib, o'zi crawl qilib, o'z botlari o'zi nima qilib, i ularni o'shani hisobiga resurslarni ko'proq indeksatsiya qilganini hisobiga kontentlarni poisk natijalari ham sifati yaxshi bo'lgan. Siz o'zingizga kerak bo'lgan qidiruv qidirgan narsangizni ko'proq Google'dan yaxshiroq topgansiz. Google boshida nimadan bo'tgan masalan? Tushunishim qiyin-da. Google pul topolmaganligi sababli sotmoqchi bo'lgan. Yahoo'ga eng qizig'i. Yahoo'ga sotmoqchi bo'lgan, olishmagan. Keyin qancha vaqt o'tgandan yana taklif qilgan, yana ikkinchi marta haligi rad qilishgan. Ikkinchilik shu reklama Google Ads foyda bo'lgan. Da, i shundan keyin hozirgacha Google eng asosiy katta daromadi shu reklamadan. Da, keyin Google o'zi keyin qanaqadir yetakchiga aylanib, yangi narsalar qo'shib boshladi. Eng qizig'i hozir biz shunda bir g'alati narsa o'qib qoldim bugun. Biz Google davriga OpenAI asra kirib kelyapmiz deganday qilishdi va bu nima deydi hali suv ko'rmay qalish etish emasmi? Juda vaqtli o'ylayapmizmi? Endi Google qidiruv tizimi haqiqatdan o'sha revolyutsionniy bo'lgan o'sha paytiga i shu qidiruvni asosida boshqa servislarni ham rivojlantirgan. Masalan Maps, masalan birinchi nimalardan biri Google pochta, Gmail chiqqan. Poiski zo'r bo'lgan. Pochtadan oldinmi foydalangansiz masalan xabarlash? Yo, Yahoo Mail bo'lgan, Hotmail bo'lgan, Microsoft MSN bo'lardi, lekin ularning eng katta muammosi chegaralangan bo'lardi hajmi.
masalan Yahoo'da pochta ochdingiz deylik, adash masalan 100 megabayt sizga joy bergan, shu 100 megabayt joyingiz to'lib qolsa, boshqa pochta qabul qila olmaysiz, o'chirib chiqishingiz kerak bo'ladi, yoki haligi attachmentlar bor, katta attachmentlar bor, nimalarni o'chirib yuborasiz. A Google chiqdi-da Gmail nomi ham shundan kelib chiqqan 1 gigabayt beradi. Endi gigabayt o'sha paytda uchun juda katta bo'lgan. И шун номи ҳам шу Gmail шундан келиб чиққан дейишади. Аслида Google Mail-и энди шунга кўпроқ боғлашади. Яъни 1 гигабайт жой берган. Экинчалик бу лимит топ ташаган. Чексиз лимит қилиб қўйган. И ўша Gmail-и фақат invite орқали бўлган. Яъни хоҳлаган киши кира олмайди, кимдир кирган бўлса 10 тадан 20 та invite берарди. Ўзингиз танишларингизга жўнатасиз, шуна қилиб одамларни йиғиб. Lekin OpenAI-ga qarshi farqli nima qolmaymiz uni? Endi adashmasam, nimaga o'qimoqchiman, aytmoqchimanki, internetni front page Google bo'lib qolgandi. Mana birinchi marta internet kirgan odam Google ni operat qilardi, i dash o'sh ketardi, masalan. Endi hozirgi kunga kelib, mana Perplexity chiqdi. Juda ko'pchilik hozir Google dan qidirish o'rniga Perplexity dan qidirish boshladi. Xuddi shunga o'xshab OpenAI ham mana qidiruv faqat javobi bilan sizga tayyor. Sizga o'sha summarize qilib beradi. China haligi eng sodda qilib tushuntirib beradi. O'shuncha ko'pchilik shu narsaga o'tib ketyapti. Ya'ni oldin birinchi obязательно Google'ga kirgan bo'lsa, hozir уже обязательно emas Google'ga kirish. Shuni hisobiga shunaqa ma'noda balki OpenAI. Lekin qizig'i OpenAI Google to'plagan ma'lumotlardan foydalanadi, to'g'rimi adashmasam? Sistema ishlash bo'yicha search qiladi. Nafaqat Google, internetda shu bor ma'lumotlarni foydalanadi. Endi Google bilan bular o'rtasida raqobat bor. Ya'ni Google o'zini Gemini shunaqa instrumentini chiqargan. O'shaning uchun qaysidir o'zini masalan YouTube dan foydalanish mumkin emas deydi OpenAI ga. Lekin OpenAI foydalanyaptimi yo'qmi? Uni ham ochiqlamayapti. Open source dan deydi. Qardoyim, qanaqa source deb aytmaydi. Open source deb aytib qo'ydi, lekin. Ha, shunaqa. 6000 intervyudan ko'ra qarta open source. Qaysi tur nimalar bilan shunaqa haligi odamlarda shubha paydo bo'lmasin deb shartnomalar ham qilyapti. Masalan, Reddit bilan shartnoma qildi 60 million dollarga adashmasam, ularni danisi. Juda kulgili memlar chiqotayotgan Reddit haqida keyin shunaqa. Yaqinda mana nima chiqdi? Stack Overflow bilan shunaqa shartnoma qildi dedi. I odamlar programmistlar xalqi o'zi sal haligi nima deydi? Buntar bo'ladi-yu tabiatda. Nima uchun biz Stack Overflow'ga o'zimizni bilimlarimizni tekinga odamlar foydalansin degan ma'noda qo'yganmiz. Sizlar sotib olyapsiz. Bundan foydalanib, pulli kommersiya maqsadlarda foydalanishga biz qarshimiz deb odamlar o'zi o'sha qaysidir savollarga bergan javoblarni o'chirib tashlash boshladi. Shunaqa darajaga. Yana bir tomon aytadigan bo'lsak, nima? Likpezimizni aytgancha bizda bugun Avazbek aka Ibrahimov Beeline kompaniyasida product manager bo'lib ishlaydilar hozirda. Hozir Beeline 15 yildan beri mehnat faoliyatini yuritib kelyaptilar. Jahon yanada ko'proq informatsiya kerak bo'lsa, diplomatiya universitetida o'qiganlar va menga tanish insonlar Amerika taraflari bo'yicha O'zbekistonga internet kirishi, O'zbekistonda umuman internet birinchi bo'lib foydalangan odamlardan bittasi deb ta'rif berishdi. Va Twitterlari bor, Audi podcast naboradilar. Aynan texnologiya sohasiga qiziqadiganlar bo'lsa, havola qoldirib ketamiz. Ko'rishinglar va tinglashinglar mumkin. O'zim ham 2-3 soatlarni tinglab ko'rdim va menga juda yoqdi. Rostdan yoqdimi? Ha, chunki nimasi qiziq, ya'ni o'zi chunki juda uskiy bizda yo'nalish, o'shaning uchun bu yo'nalishga qiziqadiganlar o'zi kamligini oldindan o'sha bilardik. O'shaning uchun yo'nalish uskiy, lekin qiziq tomon masalan sizda savol tug'ilib qolgan. Menda o'rtacha deb aytdim, Nvidia'ni mavzu chiqadi, hamma yoqda Nvidia'ni ko'ryapti-da, keyin yoki bo'lsa layofflarni ko'ryapti. Mana bu yoqda tam Kremniy vodiysida mana buncha joyda ish pushatilyapti, keyin kirsa sizda shu mavzu bo'lsa gaplashib o'tiribsizlar. O'zbekchada eng qizig'i. Google'da search qilib nima bo'ldi, rus tilida nima qilib nima bo'ldi, keyin boshqa qilish shart emas, tinglash mumkin. Aynan keyin tayinlash tayyorlanayotgan vaqtida va men so'ramoqchi bo'lgan narsa hazil chiqib ketgandi. Bu men 20 yil oldin Nvidia aksiyasini olish o'rniga uxlab o'tiribman dedi. Nvidia nima bo'ldi? Qanaqa fenomenga aylandi? Nima uchun haqida buncha gap so'z boshlandi hamma? Shu hammasi AI ga bog'liq, ya'ni AI o'ta rivojlanib ketdi. Endi qancha ko'p bu soha rivojlangan sari hardware tarafiga zapros ko'p bo'ladi. O'shancha video kartalar, chiplarga masalan oldingi holatda bitta chip vazifasini bajargan bo'lsa, hozirgi kunda 10 ta 100 ta qo'yish kerak, masalan, chunki danniylar juda ko'p.
modelni juda ham o'zgarib ketyapti. Va shuni hisobiga shu asosiy chiplarni yetishtirib beradigan, ya'ni video kartalarni chiqarib beradigan kompaniya. Eng katta yetkazib beruvchi. Nvidia bo'lgani uchun shu bozor qonuni talab qancha ko'paygan sari shuncha aksiyalari prim sakrab ketdi. Juda oshib ketdi. Endi bu narsa hali ancha davom etadi. Ha, ular o'sha u stabil degani. Da, da, chunki kam Bitcoin da emas. Bu sohada boshqa yetakchilar yo'q desa ham bo'ladi. ARM bor. ARM kompaniyasi Nvidia ikkovisi qarindosh. Tam amaki jiyam shunaqa boshliqlari. O'shaning uchun bozor juda katta ulushi o'sha egallangan. Ну endi juda haligi texnologik kompaniya, ya'ni bir yilda bunaqa kompaniya qurish qiyin. O'shaning uchun ko'pchilik ularga murojaat qilyapti. Chunki hozir hammada AI maniya, hamma kompaniya shu nima chiqarsa, telefon chiqarsa, shu pirogi qancha dur bo'lsa ham qismini ulushini chilamoqchi. O'shaning uchun hamma pul tikyapti bunga. O'shaning uchun zo'r. Ko'pchilik yo'qotadi ham. Albatta yo'qotishlar bo'lmaydi, chunki mana hozir ko'ryapmiz Google qanchalik gigant, qanchalik gigimon kompaniya bo'lishiga qaramasdan OpenAI'ga yutqazyapti. Masalan, kecha как раз Google IO bo'ldi. Unda ham masalan ko'rsatgan mahsulotlari juda ham bir haliga odamni nima deydi, katta bir taassurot qoldirgan yo'q desa ham bo'ladi. Yangi klaga ham chiqmadi. Ha, va eng qizig'i OpenAI qilgan narsasi hamma joyga aylanish boshladi. Orqa-orqa bo'ldi. Masalan, OpenAI update'idan keyin ertasi kun Google IO bo'ldi. Google IO hech kim gapirmayapti, ham OpenAI gapiryapti. O'zi shundan ham bilsa bo'ladi, shu OpenAI bo'yicha musobaqani yutqazyapti Google. Qatiy ular ham juda ko'p tikyapti. Nokia ni eslatmayaptimi? Endi juda ko'p hozir anaqa qilib mashg'ulotlar yuribdi, shu Sundar Pichai ketadi, aynan shu AI bo'yicha yutqazgani uchun deyishyapti. Endi asosiy sababchi qilib ko'rsatishyapti o'shani. Endi har bitta kompaniya uchun bunaqa paytlarda katta shtatda, katta pozitsiyada o'tiradigan bitta kazyovat pishini kerak. O'shaning uchun. Ayam, masalan, ingizda tek bro degan tushuncha bor va Kremlda o'tishib yuradigan umuman IT sohada ishlaydigan odamlar qanaqadir obrazi bor, ya'ni nima deydi? Yangi bo'lmalar ishchilari bor, Gen Z tomonidan chilzonda o'tirishni o'rgangan, nima deydi, qanaqa sharoitlar bo'lishi kerak, bingbeklar o'tirishi kerak bo'lgan va traditsional aloqa texnologiya sohasida ishlaydiganlar bor. O'zbekistonda bu image qanaqa, masalan, bizdagi IT tech prolar qanday odamlar desam bo'ladi? O'g'lamlar juda ham qattiq tanishmasin, menimcha siz deyarli hamma tasiz kerak bizda bor ish yuritadiganlar. Endi o'zi texnologiya sohasidagilar doim haligi nima deydi, produnity hisoblangan, masalan, bizdagi texnologiya sohasidagi masalan juda ko'p kuchli bolalar bor. I ularga bo'lgan e'tibor ham endi yetarlicha, i ularni o'zini ham nima deydi, reputatsiyasi deymizmi, o'zini yarasha obro' e'tibori bor. O'shaning uchun bu narsa bizda ham bor, ya'ni ko'pchilik ularga intiladi, havas qiladi. Endi bir shunaqa kategoriya qatlam borda baribir. Bizda ham bor. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, bor bu narsa. I bu narsani menimcha yomon tarafi yo'q. Sizdagi nima deydi? Ular ham o'zini qanaqadir odatlariga ega, o'zini mitinglari bo'lsa kerak, qanaqadir tayyorlasa. Masalan, anu Kremlning odatida anaqa kurtkasi bor ekan-ku, maxsus patagonga kiyiradigan. Bizda shu narsalar bormi, so'rab o'tsangiz, bizda odatlar. Tanib olish mumkin. Hali shakllanmadi. Endi men bitta anaqani eshitgandan keyin shu narsaga e'tibor berishni boshladim. Nimani Express 24 My Taxi'ning CTO'si bor, Ozod aka. O'sha kishi Tesla'da yuradilar, deyshasiz. O'tgan yili mada adashmasam Amerikaga anaqaga TechCrunchga borganlarida juda ko'pchilik shu texnik shu geeklar 10 brendi krossovka kiyiribdi. To'y shu trend bo'libdi deyishdi. O'shancha hozir ko'chada bundoq qaraganimda kimdir 10 krossovka ko'rsa, mana shu qanaqadir TechBro ko'rganday bo'laman. Aga kim adashmasam i uje Tesla elektrik qishda yomon nodir, lekin tweetlari chiqqan. Shunaqa. Masalan, yana bir narsani so'rab o'tmoqchi edim. Yangi gaplashib qolgan mavzumiz internet masalasi kelganda 5G. Biz nima deydi, tushunmaydigan odamlar bitta odat bor, telefonda 5G tursa, tezligimiz past bo'lsa, сразу boshlaymiz, Uztelecom balobattar qisqasi mashina, lekin o'ylashimcha hammasi unchalik sodda emas. Agar telefoningiz 5G turgani, bu internetingiz 5G darajasidaligini anglatmaydi. Endi
Телефон технологияларда тезлик масаласы инде алохыда мавзу, яны канака маанодаки бизде узы умума интернет Өзбекстандагы интернет каналы дейлик, ёмкысты узы жүдөн чалык аттамас. Ошон үчүн сиз айталык кайсыдыр компанияга, карыпта компанияга өзгө ярашы ошо канал бар, и ошо каналдан келеткен интернет та ортыгыны бере алмайды. Бу инде оддий анакай физика, алеке нима дейди, оддий кылып түшүндүрөдүган болсо, ошо алеке 20 литр трубада суу келген болсо сиз үйүңүзгө, сиз уягыга 100 литр труба койсоңуз ам, ошо 20 деп келген напор менен файдаланасыз, яны ундан көп айтыра алмайсыз. Худ ушунга окшоган интернет там шунака нарса, инде нима үчүн 4G жана 3G нисбетен тезирээк башлайдыкү? Шунака болушу мүмкүн дейди. Инде ошо каналды ошо 4G болгон нима дейди? 4G ажыратылган кысмы просто катыроо кылып коюлат. Лекин максималдуу ошо келеткенден кошмойт уян бар. И 5G ам худ ушунака. Агар эртеге 5G кайсыр компания коёт деген болсо, уян ошо определённый ёмкысттан кошуп кете алмайды. Ошо тезликте болот баарыбыр. Факат ошо hozirgi kunda o'sha ovoz uchun va data uchun ajratilgan kanallarni o'sha dataga ajratilgan 5G ajratilganini ko'paytirib kengaytirib qo'yiladi, o'shani hisobiga boshqalar kichraytirish mumkin. Shuning hisobiga 5G nisbatan tezroq ishlashi mumkin, lekin nimaga Amerikadagi yoki tam Yaponiyadagi 5G da qilmas degan savolga endi chunki bizga kelayotgan internet kanali o'zi kichkina. Таңышлан ошо айтмайды, мактанчок студентлер деген ном бар, Twitterда жүдө көп коюшат, кетер тезлик номсуларды карап кабыз кылдырып 1 гигабайт турат. Энди мана энди шахсый фикрим боюнча азыркы күндө 5G рожолондургандан көрө, энди 5G керекми деген суроого албатта керек, лекин азыркы реалиядан келип чыгадыган болсок, 4G максималны Өзбекстан кудуудагы Өзбекстанды камроону таминлаш и параллель энди бул азыр уялы алоока хакында гапырабыз. Ундан ташкары şu оптика аркылуу интернет камроону максималдык кеңейтириш керек. Бу хала ашты ям менин жохор жерлерде Өзбекстанда оптика. Жүдө көп ашты. Энди бизде бир нерсе барки, мисалы айталык, кайсыдыр бир кышлоодагы абсолютор акеге оптика орнотуп берилсе, айталык кышлоодо 5000 адам жашайды, жоки 500 адам жашайды. Şu бир адам ариза билан чыкты, унга жалба кылды ёки кайсыдыр вазирликке барып, мен интернет ишлемепти ёки оптика тартып берди. Ал эми үйгө оптика түшүрүп беришет да, бул ал кышлоо полностью бояп коюшат. Таминланды. Оптика баланды, камралды деген. Аслыда унак эмес. Аслыда ошо нечте адам болсо, хамасы ошо оптикага улансе, кийин уже камралды десе болот, масалан да. Яны техник, нима дейди, технический имконият бар, лекин хамма эми фойдаланыпты деген эмес. Ошон үчүн көп жолдо көрөмүз статистикаларда бүтүн алаканы камралды дейди, лекин аслыда бул камралган хисапланбайды. Яны ошончо адам хам фойдаланса, кийин камрал ба дейди. Шунда алиги биз айтмакчы болган, биз назар туткан нерсе болот да, демокчу. Азыр өзү канчада Өзбекстандын камрал оптика боюнча? Боюнча менде туура статистика жок. Шахсый чамалашыңыз. Лекин алдыңкы жылдарга нисбетен жакшы анча. Лекин кыладыган ишлер хали ам жүдө көп. Buning uchun o'sha hozirgacha o'sha nima deydi? Masalan, mani uyimda ham optika yo'q. Optika qo'yishim uchun men mahallamda 15-dan 20 ta odam klient topishim kerak. Keyin shu mahallamga tortadigan rasxodlarni qoplaydi. Masalan, yoki men o'zim shuncha pul sarflab, o'zim olib kelishim kerak, masalan. Bu endi dostupni degani emas. O'shaning uchun juda ko'pchilik bizda mobilni internetdan foydalanadi. И shuning hisobiga ham menimcha shu nima deydi, butun internetdan foydalanish orqasidan kelib chiqadigan barcha jamiki harakatlar hammasi shu narsaga bog'liq, ya'ni qanaqadir ma'noda sekinroq. Sohangiz haqida so'ramoqchi edim. Product management, ya'ni yangi tushunishim bo'yicha kompaniya qanaqadir yangi mahsulot ishlab chiqarmoqchi bo'lsa, unga boshdan oyoq javob beradigan odamga aylanasiz, to'g'rimi? Produkt menejerni shuni yoki noto'rmanlar uchun shuni qo'pol aytganda, qaysidir birorta produktni shu boshlig'i egasi shu produkt menejer hisoblanadi. Ya'ni o'sha produkt, o'sha bu internet qanaqadir xizmat bo'lishi mumkin, qanaqadir ilova bo'lishi mumkin. Shuni boshdan oyoq javob beradigan odam. Qanaqa ko'rikma talab etiladi unga? Masalan, endi aslida produkt menejer bo'lish uchun
juda ko'p talablar bor. Bu o'sha hard skill bilan soft skill'larni qanaqadir bir jamlanmasi desa bo'ladi. Endi bu aslida texnik personal bilan ishlaysiz, ya'ni o'sha razrabochiklar bilan ularga zakazlar berasiz, tajriba berasiz. Ularni ishlash jarayonida o'sha prioritetlarni belgilab berasiz, qaysi birini birinchi qilish kerak, qaysi birini keyinroq qilish kerak. Ya'ni ularning tilida gapirish bilishingiz kerak. To'g'ri o'zingiz kod yozishingiz majburiy emas. Lekin qachon bu shu ularni maqlayotgan tushishingiz kerak. Nima ketdi yoki gaplashganingizda o'zingizning fikringizni ularni tilida yoki ularning tilidagi gapni o'zingizga tushunadigan darajada bilishingiz kerak. I kommunikatsionniy skill juda ham kuchli kerak bo'ladi, chunki birinchidan komanda bilan ishlaysiz, ikkinchidan stakeholderlar bilan ishlaysiz, ya'ni siz o'zingizning produktingiz o'rtadagi odamsiz. Ha, vositachi, o'rtadagi odamsiz, hamma bilan muloqot qilasiz, shuning uchun kommunikatsionniy skill obязательно maskiy bo'lish kerak. Undan tashqari o'sha komanda bilan ishlash, teamwork bo'lish kerak. Problem solving skills shunga o'xshagan sohalarda qancha kuchli bo'lsangiz, shuncha oson bo'ladi kirish. Lekin o'rgansa bo'ladi, masalan. Texnologik backgroundingiz bo'lmasa ham, shunchaki ish jarayonida o'rganib turib, shu nimaga chiqishingiz mumkin lavozimga yo'nalib tushishingiz bo'yicha. Ha, endi junior productlar bo'ladi, assistant product managerlar bo'ladi, masalan, shundan boshlab sekin-sekin o'rgansa bo'ladi. Ya'ni bu juda ham bir hali rocket science emas, qiyin narsa emas, o'rgansa bo'ladigan narsa, faqat odam o'zini qiziqishiga bog'liq. Unda umuman o'zi masalan, Zoltay Lixratga o'xshab, O'zbekistonda qisqa muddat davomida IT-da bir qanaqadir katta qiziqish, tortishuv, reklamalar hamma o'rgangan, hamma kirgan, katta va'dalar berilgan, 1 million dasturchi, Ilivana keling, bitta mishkani bosh ortidan там 10 million, 1000 dollar topasiz, uyda o'tirib 1000 dollar toping, u har qanaqasiga bizdan IT-ni yasashga harakat qilishdi va o'sha payt qarardimda aynan IT-da men bu narsani oldin ishlab yurgan odamlar bilan gaplashardim va ular hammasi o'ta bir negativ munosabatda edi. Hozircha masalan, bu narsada o'tib ketdi, masalan, vaqt o'tdi. Jamoaga rekruterlar qanday tanlayapti? Masalan, qanaqa so'zlar hozir IT sohasiga ishga olinadi odamlar? Endi IT sohasi bu juda ham keng soha. Faqat dasturchilardan iborat emas. O'sha IT sohasida project managerlar bor, product managerlar bor, marketing managerlar bor. IT sohasida yuristlar bor, mualliflik huquqi uchun yuristlar bor, masalan, savdo bor, sales bor, IT recruiting bor, ya'ni bu juda ham keng soha. Bizda IT deganda ko'pchilik faqat shu dasturchini. Undan tashqari game developerlar bor, masalan, dizaynerlar bor, grafik dizayner, vektorli dizayn bo'yicha, 3D dizayn bo'yicha, UX/UI. Ular hammasi shu IT sohasida. O'shaning uchun IT sohasida odam yetarlimi, ya'ni hozirgi kunda desangiz yo'q deyman, chunki kadrovoy gol bor. Kadrovoy gol juda katta. Hali ham. Hali ham, chunki yaxshi mutaxassis kam. Chala mutaxassislar juda ko'p. O'zini mutaxassisman deydiganlar ham juda ko'p, lekin suhbat davomida shu narsaga amin bo'lasizki, hali o'zi ya'ni rezyumesida ko'rsatgan narsalarni juda ko'pini amalda yo'q narsalar. Ko'nikmalari soxta. Ko'nikmalari yo'q, soxta bo'lmasligi mumkin, lekin kerakli darajada emas. Ha, masalan, ko'pchilik men o'zimda bo'lgan narsa, masalan, digital marketolog qidirganman. Lekin SMM bilan shug'ullangan odamlar ham kelib, digital marketologga topshirib, men digital marketologman deydi. Keyin digital marketolog qiladigan ishlar bo'yicha savol bersangiz, yo'q, men bunaqa qilganman, bunaqa qilganman deydi. Sen SMM menejer bo'lgan ekansan desangiz, endi shu ham ko'pchilik bitta narsa deb o'ylaydi, masalan. Lekin biz hozir ko'ryapmiz, global trendda shunaqa bo'layaptiki, marketing menejerlar product menejer o'rnini ham olyapti. Masalan, mana Airbnb'da o'sha Brian Chesky, Airbnb'ning founderi shunaqa nima bilan chiqib, butun product management sohasida haligi inqilob qo'ydi. Product menejerlar bizda yo'q dedi. Biz product menejerlarni o'zi ishlatmayapmiz. Bizdagi product menejerlar product marketing menejerlar. Ya'ni faqat produkt o'zi bilan shug'ullanmaydi, marketingini ham shug'ullanadi. Chunki qaysi bir produkt salesga ham javob beradi juda. Qaysi produktni yaratgan odamdan ko'ra zo'rroq uni marketing qiladigan odam bo'lishi mumkin emas. Boshqasi sotolmaydi, boshqasi maqtolmaydi bunchalik. Shunaqa. O'shaning uchun endi u Apple dan anaqa qilgan ilhomlanganini aytgan. Apple da ham shunaqa kultura bor deb. O'shaning uchun aslida shu marketing menejerlar hozirgi kunda shu juda ko'p anaqani nima deydi?
o'ziga nima deydi yutib yuboryaptida boshqa bir ikkita funksiyalarnida o'shani hisobiga hozir kuchayapti, zapros juda ko'p. Menimcha IT oxirgi nima deydi industrial oldindan paydo bo'lib kelganku, masalan traditsional o'rta eski industrial bo'lsa, masalan yoqilg'i oil deyishadi, kon boshqa va ular orasida shunaqa industriya eng ko'p va eng tez o'zgaradigan industriya bu IT bo'lsa kerak, ya'ni sohalar ko'lamigacha ham va kadrlarga nisbatan talablarga ham. Endi bu texnologiyalar o'zgarishiga bilan mutanosib yuradi. Masalan, mana hozir AI chiqqandan keyin prompt menejerlar paydo bo'ldi. Masalan, oldin prompt menejer degan narsa bo'lmagan. Prompt menejer prompt yozadi. ChatGPT ga masalan prompt yozadi. O'shuni alohida o'sha yo'nalish, alohida kasb. Prompt management bo'yicha kurslar bor, tiqilayotibdi. Bemalol odam o'qib, kurslarni o'tib, prompt menejer bo'lib, bemalol odamlar уже ishga qabul qilishyapti prompt menejer degan kasbga. Ya'ni qanchalik siz o'zingizga kerak bo'lgan narsani yoki kompaniya so'ragan narsani qanchalik chiroyli formulirovka qilib, shu AI modellariga tushuntirib beradigan darajada menejer bo'lsangiz, ya'ni mutaxassis bo'lsangiz, ishga olishyapti. Lekin men bir g'alati narsani sezib qoldim. Aynan ingliz Twitter'ni kuzatyapman-da va katta-katta korporatsiyalar ila masalan farqi yo'q, tashkilot bo'lsa va agar u o'zini marketingida umuman yoki qanaqadir masalan rasm joylabdi deylik, agar qilingan rasm AI bo'lsa, bir dunyo negativ holat bu bir va hamma kommentlarga qarasangiz haqiqiy artistga pul to'lashdan qisib turib yana bo'layotgan bo'lsang, seni hurmating bir tiyin deyapti. Va men qanaqadir nimaga dilemmaga tushib qoldim-da, hozir korporatsiya haqmi, shu oson va tez va o'z xohlagancha o'zgartira oladigan mahsulot tayyorlab turib chiqarayotganiga, bu yoqda odamlar aytyaptiki, sen bitta ijodkorni boqishing mumkin edi, lekin buni o'rniga qanaqadir bir tikka nimada foydalanding, u taqat har safar ko'raman shu narsani. Qaysir korporatsiya reklamasi ili nimasidadir ili komanda organizatsiyalar bor, turli xil masalan sport komandalar bor, agar AI ishlatayotgan bo'lsa yigirma ishlayapti va bu bir vaqt o'zida hozir masalan hozir nimadir AI desangiz odamlar qiziqib turib buni yoki hurmat qilib yoki sotib olish harakat qiladi, bir tomoni teskari effektdan chiqib keladida hozir. Masalan hazil chiqdiku, nimadir mahsulot sotmoqchi bo'lsang просто AI qo'shib qo'yyapti. Bu yo'lda bu teskari effekt ham chiqadi-da, sizda qanaqa qarash bor bu masalada masalan? Endi mening fikrimcha bu qanaqadir yangi texnologiya chiqsa bu doim bo'ladigan narsa, ya'ni o'sha yangi chiqqan texnologiyani, yangi trendlarni doim rad qiladigan guruhlar bo'ladi. Lekin men hozir xuddi mana industrialni epoxadan oldingi holatda masalan qo'l mehnati bo'lgan hozirgi kunda kelib juda ko'p narsa industriallashib ketdi-da, lekin hozir ham qanaqadir joylarda qo'l mehnati qadrlanadi. Masalan, aytaylik, mana bitta gilam narxi $1000 bo'lsa, qo'lda to'qilgan handmade gilam $15,000 masalan-da. Endi buni o'zi shunaqa qo'l mehnatiga qiziqadiganlar ham baribir bo'ladi, lekin umumiy masshtabni qaraydigan bo'lsangiz, ularning qismi juda ham kam. Masalan, 0.01% odam handmade ishlatadi. Bozorda juda qisqa kichkina bo'lsa tashlab qoladi. Xuddi shunaqa holat AI da ham bo'ladi. Ya'ni hamma narsa iloji yo'q AI ga o'tadi. I shu qo'lda haligi o'tirib olib Photoshopda yoki Wacom olib vektorni rasm chizib qo'lda o'tiradiganlar ham baribir qoladi, lekin xuddi qanchadir 0.01% qoladi. Demak, ular hammasi bu уже aniq biz AI dan qocha olmaymiz hech qachon. Yo'q, AI dan qochib qutula olmaymiz hech qachon. Hech qaysi soha ham. Yo'q, hech qaysi soha ham qochib qutula olmaydi. Chunki xuddi biz haligi qanchalik digital transformatsiya mana hozir bar bo'lyapti, biz xohlaymizmi xohlamaymizmi zamon shu narsani talab qilayotgandiki AI ham xuddi shunaqa bo'ladi. Lekin bilmadim, masalan biz podkastimiz mehmon bo'lgan Sherzod aka Mo'minov ham Twitter'larda yozganlar, o'zi kanallarda ham keyinchalik yozdi, bu уже 19-chi asr, 18-chi asr Britaniyasidagi lupillarda qo'rqish emas. Biz hozir keraksiz bo'lib qolish tipi arafasidamiz, ya'ni haqiqiy odamlarni ishsiz qoldirishga va ularni qanaqadir nima deydi halok bo'lishga mahkumlangan narsani aytib o'tyapsizlar. Ya'ni sizlar shuncha kapitalizm foydasini o'ylayapsizlarda, odamlar unutaveryapsizlar deb ko'pchilik bilan janjallashib ham chiqdi ham. Men o'ylayotgan narsa o'sha Harari ham bir kitobida yozgandi, o'sha 21-chi asr uchun 21 dars kitobida ancha ko'rgan bo'lsangiz kerak, aytadi keraksiz bo'lib qolish xavfi bor uja deydi. Yo'q, men masalan o'sha AI natijasida o'sha haligi juda ko'p memlar ham chiqyapti, juda ko'p haligi boshda ChatGPT chiqqanda ham programmistlar uja kerak emas,
copywriter lo'ji kerakmas degan gaplar chiqdi. Mana hozir 2 yil bo'ldi ChatGPT chiqqaniga, hozir ham copywriterlar kerak. Masalan. Lekin copywriter bemalol 10 ta copywriterni o'rnini almashtirsa bo'ladi, lekin o'shani ham o'tirib kimdir shug'ullanish kerak-ku. O'shaning uchun shu AI instrumentlardan foydalanishni bilgan, shuni tezroq shu ko'nikmalarni o'ziga o'zida yaratgan mutaxassislar qoladi baribir. Lekin o'zini ustida ishlamaydigan mutaxassislar da yo'qib ketishi aniq. Bu endi AI bunga aybdor emas, sen o'zing aybdorsan harakat qilmagani uchun. Ya'ni shunaqa ma'noda. Ya'ni AI hech kim uni egallab qo'ymaydi, lekin chunki uni natijasida boshqa ishlar, boshqa kasblar paydo bo'ladi. Xuddi mana boyatganda prompt menejerlar paydo bo'ldi. Kim olib keldi? AI olib keldi shuni masalan-da. Yangi kasb. Yangi kasb masalan. Shunga o'xshagan narsa, lekin 100% hamma narsani egallab oladi, i shu tam qanchadir odam prosta ishsiz qoladi degan narsa u nonsens bo'lmagan narsa. Kechagindagi tarjimonlar juda afsus boshlashdi oxirgi yangiliklardan keyin. Endi aytaman, bu bo'lish aniq narsa edi, lekin shunga qarab ketayotgandi menimcha. Lekin bu degani baribir tarjimonlar yo'qib ketadi degani ham emas, chunki bizda prosta haligi nima deydi, shirish hammada shunaqa bo'ladi. Vahima. Lekin hech qanaqa buni zarari yo'q, naprot yaxshi foydalanish kerak. Masalan, eng yomon tarafi shu narsalardan foydalanmayotganlar ham juda ko'pda. Mana shuncha ish qilyapti, shuncha narsani qilyapti, lekin o'shanda tekinga, lekin shundan ham foydalanmayotganlar bor-da, shu alam qiladi menga ko'proq, to'g'risi. Biz hali ham qo'shilmayotganmiz bu jarayonlarga. Ha, shunaqa. Endi buni sabablari juda ko'p. O'sha oddiy o'sha infrastrukturadan boshlab, mana bo'yatganimizda internet tezligi, mablag'lar bu sohaga tashlanadigan shu narsalar baribir muhim. Sohaga kirish uchun qayerda o'qish kerak degan savolga qanaqa javob berasiz? Hozirgi kunda tek sohaga kirish, IT sohasiga kirish uchun, IT sohasiga kirish uchun odamda qiziqish bo'lsa bo'ldi. Ya'ni qayerda o'qishi umuman ikkinchi darajali narsa. Nima qila olish muhimga aylanib qolgan o'sha. Odam o'zi qiziqadigan bo'lsa, hozir internet tiqilayotibdi ma'lumotga. Masalan, mendan juda ko'p o'zimni tanishlarim so'rashadi, men o'g'limmi, masalan, yoki o'sha jiyanimmi yoki kimdir shu dasturchilikka yoki shu IT-chilik qildirmoqchiman, nima qilsa bo'ladi deb mendan maslahat so'rashadi, men doim aytaman. IT sohasiga kirmoqchi bo'lgan odam hozirgi kunda 21 asrda 2024 yilda shuncha tekin internet resurslar bor bo'lib turib, shu internetda IT sohasida o'ziga kerak bo'lgan ma'lumotni ola olmasa, demak u odamda IT ishni chiqmaydi. Mani shaxsiy fikrim shunaqa, chunki YouTube, internet, Google tam tiqilyapti. Любой narsani so'rang, kursalardan ham darsni beradi. Har kursalarga ham borib o'tirishga, kirib o'tirish shart emas. Oddiy YouTube ga kirib, oddiy Google ga kirib, xohlagan narsani yozing, xohlagan narsani chiqib keladi. Masalan-da IT soha, endi IT sohasida o'qimoqchi bo'lganga bu 2 barobar, dvoyno anaqada bu. Nima deydi? IT sohasida o'qiga kiraman degan odam IT instrumentlardan foydalanish bilmasa nima qiladi IT-da? To'g'risida? Search engine to'g'rilashadi olmasa. И ko'pchilik so'rashadi, qaysi tilga bera, Python bo'lsinmi, там PHP ni o'rgansinmi, Java ni o'rgansinmi degan savol bersa, men birinchi aytaman, men ingliz tilini o'rgansin deb. Birinchi o'rinda ingliz tilini o'rgansin, chunki juda ko'p, hozirgi kunda ham juda ko'p sifatli va to'liq ma'lumotli ingliz tilida baribir. Birinchi o'rinda. Keyin ham ingliz tili ham dasturlashni biladiganlar yaxshiroq topar tanishlarim. Chunki ayniqsa til juda ko'p qo'shimcha berardi ularga. Shunaqa til bilganga 1000 tanga degan gap hozirgacha aktual. Chunki juda ko'p katta O'zbekistondagi masalan katta kompaniyalarda ham ingliz tili yoki qaysidir o'zbek tili bilan rus tilidan tashqari xorijiy tillarni biladigan mutaxassislar juda kam. Hali ham juda kam. Endi ko'pchilik bizda o'rganib qolgan rezyumesiga ingliz tilini bilaman deb yozib qo'yadi, lekin bu degani hujjat degani emas. Email yozishni bilaman deb yozsa, u boshqa gap. Chunki men bilaman, email yozib bergan uchun ham o'yligi ham katta va qo'shimcha prolar deganlar ham juda yuqori. Просто ML o'shni biladi odam. ML ga javob beradi yoki nima bo'lsa. Yana bir narsani so'ramoqchi edim. Masalan, siz Beeline kompaniyasi ishlaysiz, umma aloqa operatori va menimcha bu savol masalan siz so'rashmoqchi, masalan bizda maxfiylik deb tarjima qilinadi, privacy. Shaxsiy ma'lumotlari maxfiyligi, daxlsizligi. Sizda ham shu hissiyot bormi? Ya'ni
borgan sari bu mifga aylanib boradi. Ya'ni siz masalan birorta kompaniya harakat qilmaydi yoki kimdir sizni olib sotib nima qilib o'tirmaydi, shunchaki kimdir istasa olish qiyin emas o'sha. Shunaqa, bu endi hozirgi nima deydi, digital texnologiyalar, internet rivojlangan zamondagi bir side effect deydi-yu, побочный эффекти shu odamlar o'zini ma'lumotlarini maksimalni qo'yyapti, rasmlarini boshqa hech kim so'ramasa ham, masalan Instagram oching, hamma xohlagancha xohlagan stilda o'zini rasmini qo'yadi. Va yo'qolmaydi hech qachon. Ha, lekin hech kim so'ramagan qo'ygin deb masalan, odam o'zi xohlab qo'yadi. Xuddi shunaqa boshqa ijtimoiy tarmoqlarda, internet xullas qaysi resurs bo'lsa ham, hammasini danniylari obязательно internetda qoladi, saqlanadi. Endi bu narsadan qochib qutulish yo'li yo'q hozirgi kunda, chunki hamma boshdan oyoq bog'lanib qolganmiz. Yaxshi odam bo'lishga majburmiz. Yaxshi harakat qilishga majburmiz yoki endi internetda yomonlik qanaqadir bir haligi nima deydi, negativ reputatsiya yaratsa kimdir, demak odam o'zi shunaqa odam. Ya'ni hech qachon hayotda realda boshqacha, internet olamida boshqacha bo'la olmaydi odam. Odamni sushnisi bari hamma joyda bir xilda. Ham soch qistirini lubi payt topish mumkin. Ha, soch qistir. Qaqas shu bo'yicha biz o'tgan safar podkastimizda ham gaplashgandik, haligi bitta nimani misolni aytishdi. Shu bitta ayol kishi homilador bo'lgan paytda homiladorligini bilgandan keyin bo'ldi. Ma internetda shu hamma o'zim aloqalarimni uzaman degandi. Shu internetdagi hamma akkauntlarni o'chirib tashlagan, hamma o'shaligi poisk-moisk istoriya, hamma narsa, xolos maksimal o'zini danniylarini yo'qotgan. Internetga ham daj kirmagan qanchadir muddat. Keyin oradan shu adashmasam shu homiladorlikdan keyin, shu farzand ko'rgandan keyin farzandiga qidirgan nimadir internetdan. Tam yangi tug'ilgan chaqaloqqa kiyimmi, nimadir deb qidirgandi. Уже алиги қидирув бергандан кейин уже яна алиги қидирув сервислари и рекламный машиналар ишга тушиб, уни таргет қилиб ташлаганди анақалар билан, шу ёш болага тегишли бўлган нарсалар биланди. Хотя уже қанчадир муддат у интернетга кирмаган ҳам, даже ўзида ҳеч қанақа нима қолдирмаган. Яъни ҳеч ким уни танимаган, уни нимасида, назрида ҳеч ким уни танимаган, ҳамма исдан чиқариб юборди, лекин битта поиск бериши билан яна ҳамма нималар қайтиб келди. Ҳаракат сақлаш бошлаш. Ўшанинг учун жуда қийин бу нарсалар. Endi o'sha haligi nima qilganimizda gaplashganimizdagi qanaqadir servislar bor. Nimadagi bizni podkastdagi o'sha nimamiz Sherzod Yaponiyadagi aytib qoldi, ularda shunaqa servis bor ekan. Har bitta odam o'zini internetdan shu danniylarni o'chirib tashlashga haqqi bor degan shunaqa tushuncha bor. И ularda shunaqa servislar bor ekan. O'sha servisga siz zapros berasiz, shunaqa o'chirib yubormoqchiman deb. И ular o'zi sizning nomingizdan shunaqa ishlarni qiladiganlar bor. Ya'ni sizning nomingizdan taqab qaysi xizmat o'chirib tashlaydi hamma narsangizni top. Shunaqa. Profillar berib chiqasiz, shunga hammasi tozalab chiqasiz. Right to be forgotten, right to be bir balo degan shunaqa. Unutilish huquqi. Ha, unutilish huquqi degan. Ne, umuman masalan, lekin masalan men o'zim shaxsan bu narsadan bir qo'rqinchli bir narsa deb o'ylamayman. Masalan bir paranoyik tushib qolmaslik kerak, ya'ni bu narsadan. Masalan, men maksimalni hamma anaqalarni trek haligi so'raganda qaysi ulov o'rnatganda ochib qo'yaman. Reklama haligi blokiratorlarni ham o'rnatmayman. Qanaqa reklama chiqsa, nima chiqsa ko'raman. Shu trendda nima bo'layotgan odam bilib turadi-da masalan, shu tarafdan. Ikkinchi tarafdan masalan yana bitta narsa bor, haligi shu privacy haqida gap ketganda men shu misol juda ko'pchilikka keltiraman-da. Jack Newlevy degan odam haqida istoriya bor. Amerikada haligi endi sizga haligi anturaj anaqa qilishingiz uchun, tasavvur qilishingiz uchun haligi kovboyskiy temadagi kinolar bor, haligi barga kirib keladi, qiyiq eshik ochiladi, barning stokiga keladi, haligi joyda ikkitasi pivo ichib gaplashib o'tirgan bo'ladi, и haligi tashqarida otda choptirib bittasi keladi, ham haligiga qarab e'tibor haligiga ketadi, keyin yonidagidan so'raydi, kim bu odam desa, Jack Neulavimi deydi. Neulavimi degani endi tutqich bermas degani. Nimaga unaqa buni nomi? Nik endi ilgari shunaqa klichka bilan chaqirilgan odam bilan. Shunaqa haligi hech kim odam tutolmaydimi desa, agar kimdir tutish xohlaganda davom tutardi, просто odam shunga kerak emasda. Shunga o'xshaganda siz ming o'zingizni konspiratsiya qilsangiz ham, agar sizni topish kerak bo'lsa topa olishadi. IP adres har doim do'st.
Endi bit IP adres bo'lishi ham shart emas, boshqa narsalar ham bor. Ama aytayotgan narsa aynan yaxshi, bu yüzden ochib ketib qo'yish lozim. Algoritmlar bor-ku, hamma shundan foydalanadi. Butun hayotimiz hozir shuna asosida ishlayapti. Ya'ni bizga beriladigan tavsiyalar, bizga chiqadigan reklama, bizni harakatlarimiz tahlil qilib qanaqadir yasaladigan xulosalar hammasi algoritmlar asosida ishlaydi. Ya'ni sizni lentangiz bu siz deganida. Ya'ni siz nimaga qiziqsingiz, nimalar like bosdingiz, nimalarni ko'proq ko'rdingiz, shuni keltirib sizga ko'rsatib, sizga chiqadigan reklama ham sizning aksiz xolos. Xuddi shunaqa. Hech kim sizni просто nayob qilib kiyimingizga chiqsangiz, просто bu sizni tanlovlaringiz, sizning qiziqishlaringiz. Lekin men biror marta men aynan shu mavzuda kimdir pretenziya qilganini ko'rmadim. Masalan, men o'zim haligi nima deydi, odobli bo'laman, haligi faqat bir tarbiyaviy kontentlarni ko'ramanda, menga tam porno chiqib kelyapti deb e'tiroz berganini ko'rganim yo'q masalan. Yo'q, hayron bo'layotgan narsa mana algoritmlar rivojlanib, nima deydi, уже bir nimani ko'zim tushdi, bir Twitterda analizga TikTok ban masalasi ko'tarildi qishda. Va u yerda qiziqarli analiz bor. Har xil yosh kategoriyalarda har xil joylashuv bilan akkauntlar ochishganda AQSh hududidan va TikTok unga nima tavsiya qilishni kuzatgan yosh darajasi va joylashuviga qarab va deyarli har xil. Hammasida har xil, eng qizig'i bitta trend kuzatilganki, mana ko'rib turasiz, sizga Xitoydagi smart maktablar, bog'chalar, qanaqadir zo'r katta maktablar, qurilishlar va nimadirlar chiqadi va o'shandaqa videolarni ortida keyin nima chiqadi? AQShni qaysi ko'chalarida dumalayotgan odamlar, или там protestlar yoki boshqa va aynan shuni sabab ko'rsatishganda shunaqa xavf borligini algoritm shu darajada aqllashib ketib qolib, bizni tahqirlashni boshlash mumkin emasmi o'sha kelajakda? Endi texnik tarafdan algoritmlarni boshqarsa bo'ladimi degan savolga ha deb javob beraman. Bu ham emas. Endi amalda shu narsa hozirgi kunda qilinyaptimi desangiz, mumkin. Masalan, Facebookni bilamiz. Facebook Brexit ayt. Lek o'sha lentasida o'sha saylovlarda shu narsa kuzatildi. Buni Facebook o'zi ham tan oldi. Faqat hozirgi kunda endi TikTok birinchidan Amerikaniki emas, Xitoy davlatiniki bo'lgani uchun i ular o'sha hozirgi Amerikaning hukumati ustida o'tirgan boshqaruvchi hukumatni bilan murosa qilmagani uchun shuni sabab qilib asos Singapurlik, lekin CEO Singapurlikmi? CEO Singapurlik, lekin Xitoy kompaniyasi. O'zi ilgari umuman boshqa anaqa bo'lgan, bilasizmi TikTok o'zi? Yo'q, Musical.ly degan servis bo'lgan. Musical.ly degan. Unda odamlar asosan o'zini o'yinlarini qo'ygan. Har xil break dance'lar, qanaqadir sinxronli o'yinlarni qo'yadigan servis bo'lgan. Keyinchalik buni o'sha TikTok deb pirimnovat ByteDance kompaniyasi sotib olib, nomini o'zgartirib, hozirgi kunda o'sha kerak bo'lsa o'sha Google'ni qidiruv tizimi bilan bellashayotgan anaqa yo'q chiqish shu darajada. Yaqin o'ylayotgan narsa o'sha nima deydi, balki uje aqllidir bizdan, nima deydi, bizni tahqirlash darajasiga chiqishdan qo'rqaman, ya'ni sizni tanlovlaringizni o'zi tahqirlab qo'yishim. Shu darajaga chiqishdan, ya'ni algoritm sezdirmagan qolib tarbiyalashni boshlashida, shunchaki tavsiyalar orqali. Endi masalan, atrofingizdagi, muhitingizdagi odamlar sizga ta'sir qiladi-ku. Masalan, siz bilasiz, aytasiz, men palonchi bilan gaplashmayman yoki bilan yurmayman, chunki yomon odam menga yomon ta'sir qilishi mumkin deysiz. Tanlash imkoniyatingiz bor. Yo, men mana bola bilan yuraman, bu uspeshni, shuning orqasidan yursam, mana shunaqa muvaffaqiyatli bo'laman deb o'zingizni atrofingizga shunaqa muvaffaqiyatliroq, o'zingizdan ko'ra muvaffaqiyatli odamlarni yig'ishga harakat qilasiz. O'smoqchi bo'lsangiz masalan. Bu ham xuddi shunaqa narsa. Agar siz ko'ryapsiz, Instagram yoki TikTok sizga qanaqadir yomon ta'sir qilyaptimi? Siz xohlayotgan narsalar emas, xohlamayotgan narsalaringizni chiqaryaptimi? Bu narsadan bemalol voz kechsa bo'ladi. Ya'ni hech kim har doim log out qilish mumkin. Ha, hech kim majburlamaydi buni sizga, ustingizga hali nima bilan. Shuncha. Aytaman, bu narsada paranoyik bo'lmaslik kerak. Hamma narsa hali ham odam o'zini qildi. Masalan, paranoyik bo'lishingiz sabab o'sha algoritmlar bo'lishi mumkin. Menga tavsiya qilgan Netflix dokumentalkalari. Endi aytaman, bo'lishi mumkin, lekin shu narsaga o'zimiz rozi bo'lib qilyapmiz bu narsani, masalan. Ha, uni boshda soglashayiz, bir qo'yamiz. Shu. Yana bir narsani so'ramoqchi edim, mana
O'zbekistonda fintex asosan adashmasam aytsak hozir kurkurab rivojlanayotgan hozir. Yo'q, men bu xato tasavvurim. O'zi O'zbekistonda endi eng ko'zga ko'ringan rivojlanayotgan sohalardan bittasi fintex, to'g'ri? Chunki pul ko'p aylanadi sohada. Lekin boshqa yo'nalishda. Lekin banklarimiz o'ta bir traditsional edi va qanday qilib biz fintexga burilib ketib qoldik? Uzi traditsionniy banklar ham uzi qolmayapti. Ya'ni juda ko'p banklarni o'sha xorijiy banklar sotib olib, investitsiya kiritib, o'sha zamonaviy bankga aylantiryapti. Bu narsa bu sohada bizda juda katta yutuqlar, o'zgarishlar. O'sha boshda o'sha Uzcard tizimi chiqqanda o'zaligi naqd pul bilan muomalani yo'qotishga qaratilgan proyekt zo'r ta'sir berdi. Orqasidan mana kliklar, paymentlar, shunga o'xshagan hammasi shuning orqasidan kelib. Paynet davri juda tarixga aylandi. Da, paynet davrida juda qiyin edi, juda katta risk edi. Qanaqa riskki, faqat bitta to'lov tizimi bo'lardi. Ertaga nimadir bo'lib, texnikiy qanaqadir muammo bo'lib, shu to'lov sistemasi ishlamay qolsa, bu degani butun O'zbekiston, butun davlat bo'yicha to'lovlar to'xtadi degani. Uzcard bilan shunaqa bo'lganda deyishmasa 3 kunga mi? Da. Lozor podkastda Bakir aytib qoldi. 3 kunga hech narsa ishlamaydi. Uzcard ishlamaydi 3 kun. Shunaqa. Humo sistemasi ham shuning natijasida keyin. Shunda 3 kun siz kartangiz pul bor, shuni ishlata olmaysiz. Da. Perevodlar ham yo'q. Umuman hech narsa ishlamaydi. Kartangiz prosta karta. Plus yo'q deydi. Faqat kartangiz bitib 5 million plus yo'q, kartangiz bo'lgan bo'lsa, ertasiz 3 kundan oldin 5 million ishlata olmagansiz. Shunaqa. Endi u paytda lekin karta hozirgi kundagi darajada ommalashmagandi. Ya'ni shunga bir xayriyat desa bo'ladi. Hozirgi kunda masalan bu juda katastrofa real. Agar Uzcard bir kun ishlamay qolsa, bir kunmas, daj bir soat ishlamasa o'sha katastrofa hozirgi kunda. Lekin o'sha paytda, endi paytda ham to'g'ri katta anaqa bo'lgan. Lekin paytda baribir odamlar naqd yurardi ko'pchilikda. Kartaga pul tushishi bilan naqd qo'llanardi paytda. Masalan, oxirgi lekin bitta narsa aytaman, hozirgi kunda masalan Toshkentdan tashqarida bu narsa hozir ham shunaqa aktualli naqd pul. Tamam, o'zim ham sizga. O'zim ham Toshkentda yurganimda umuman naqd pul ishlatmayman. Namanganga borganimda obязательно ketishimdan oldin bankomatdan naqd pul olib ketaman. Endi shu narsa, lekin Toshkentdan oxirgi 4 yil 3 yilim asosiy vaqtim Toshkentda ko'proq vaqt o'tdi. Uyda hisoblasa 3 yil davomida 1 oydan kam muddat bo'lganmanda. Va sezgan narsam bir vaqt o'zida o'zimni qanaqadir texnologik davlat tejayotgandek his qilaman. Ya'ni masalan aynan APS ishlash boshlagan vaqtda mana kartamni tashlab, kartamni tashlab ketardimki, xonamga olib yurmas, kashelyoga olib yurmasdim o'zimni, telefonim bo'lardi. Nima to'lov bo'lishidan qat'iy nazar, faqat telefonda. Va o'tkili qo'rquv ham chiqdi, yana qaytamizmi deb, aynan P2P bilan problemalar boshlangan payt. Shuning uchun tura olasizmi, nima bo'lgan yerda, ya'ni zapravkalar qanaqa bo'lgan? Aynan xavfsizlik masalasi deyish, nazorat deyishda bir. Endi P2P masalasida odamlarni bizga bu soha yangilik uchun juda ko'p odamlarni majburlab bu yo'nalishga o'tkazildi. Masalan, pensionerlarni juda ko'p nafaqaxo'rlar kartaga o'tkazildi, o'sha Xalq bank kartasi berildi. Ular kartani ishlatishni bilmaydi. O'shaning uchun oddiy masalan, любой regionga bankomat oldiga borsangiz, o'sha pensiya chiqqan periodda oladigan bo'lsangiz, oy boshida 20-30 ta pensionerlar turadi i bir kishiga kimgadir beradi, pulimni olib ber deydi. Haligi odam qam operatsiyani o'sha odam bajarib beradi masalanda. I o'sha odamga masalan hech kim hech narsa xalaqit bermaydi. O'sha masalan o'zini telefoniga o'shalarni ulab olishga masalan. Chunki ular pensionerlar shunday bu narsa. Qami danniysi bor, kartasini nimalari bor, danniylari, parolni o'zi aytib berishadi. Falon parol deyishadi. O'tirib olib pulini masalan yechib beradi. Bitta rasmga olib kartasini masalan bemalol o'tirib qolsa, keyingi oyga aytali 20 ta odamni pensiyasini bemalol ishlab olsa bo'ladi. 500-200 ming bo'lsa. Qanchadan? Endi misol uchun aytayapman-da. Bu oddiy odamlarni o'zini haligi e'tiborsizligi va moliyaviy savodxonlikni yetishmasligi natijasida bo'lyapti. Chunki men juda ko'p shunaqa keyslarni o'qib, tanishib chiqqan bo'lsam, birortasida ham masalan qanaqadir bir vizlom bo'lmagan. Ya'ni hammasi o'zi bergan. Hammasi shu e'tiborsizlik yoki qanaqadir bir boshqa natijada shunaqa holatga kelgandi. Masalan, men o'zim ishlataman. Mana o'zimda ham yaqin 10 xil 12 xil karta bor. Mana to'lov tizimlari shunga o'xshagan hamma applarni o'rnatganman masalan. Hammasidan foydalanmasam ham, qani kimda qanaqa tendensiya, nima yangiliklar bo'ladi, ko'rib turish uchun o'rnataman. Masalan, menda biror marta bo'lmagan yoki mana qarindoshlarimda, tanishlarimda bo'lmagan. Chunki nima deydi? Bu odam o'ziga bog'liq narsa. Bunda tizimni ayblash, menimcha noto'g'ri.
Lekin QR kodli to'lovlar chegaralash boshlanganda ko'tki yil shu mavzu chiqqan soliq ortini. Ya'ni oldin o'rganib qolgandim, просто skaner qilib ketdim. Keyin bir to'xtaydi, keyin qaytadi, keyin nazorat deydi. Ya'ni aslan raqamni ularni qanday nazorat qilish mumkin? Men shuni tushunmayman masalan. Bizda harakat qilishadi-ku doimo shuni qo'rqishadi ham. Nazorat. Katta ovqat ham shuchalar ham bor, yana qaytadi deb. Acha raqamni ham cheklab bo'lmasa, digital narsa cheklash deyarli imkonsiz emas. Endi bu yerda asosiy ko'zda tutilgan narsa o'sha noqonuniy qanaqadir tranzaksiyalarni oldini olish, ya'ni hamma ham nima deydi, soliqlarni to'lashdan manfaatdor emas, kimdir qanaqadir yo'llarni qiladi. Masalan, o'zim ham ko'p kuzataman, qaysidir joyga nimadir sotib olganim borsam, masalan, aptekaga kirdim, qanaqadir dori oldim deylik. Kartadan yoki telefon orqali to'layman desam, okay, shu klik yoki paymentdan tashlab bering, mana kartaga terminal ishlamay qoldi deydi, masalan. Juda ko'p bo'ladi bunaqa narsa. Endi sizga dori kerak, hozirgi paytda срочно kerak. Shu o'tirmaysiz, bo'pti, o'tkazib berasiz masalan. Bo'ldi, bu уже soliqdan qochdi deganda. Masalan, 200 minglik dori oldingiz, bo'ldi, shu 200 ming tushmadi kassaga, anaqaga, davlat xazinasiga. Masalan. Aslida u pul tushish kerak, o'shanda abortadan soliq to'lash kerak, masalan. Shu narsani oldini olish uchun P2P tranzaksiyalarga chegara qilindi, cheklov qo'yildi. Adashmasam 100 million qo'yildi. Buni bir yildan, bir oydan esimda yo'q. Aqlli 100 million bitta anaqaga. Endi odatiy srednestatistik odam, masalan, 100 million tranzaksiya qilmaydi. Qilmaysiz, ha, masalan. Ya'ni endi bu ya'ni haligi buni agar oqlash kerak bo'lsa, shu tarafdan oqlasa bo'ladi, ya'ni shunaqa ma'noda qilindi. Endi bu shuning natijasida ertaga hamma soliqlar to'lanib zo'rib ketadimi? Endi uni bilmadim. Qo'rqishga olib keladi, lekin sabr cho'chishga, cheklashishga. Ha, endi qanaqadir ma'noda bu cheklash psixologik ta'sir qilishi mumkin. P2P ni chekladi, endi odamlar naqdga o'tadi. Masalan, ertaga yana naqd eski holatga qaytamiz degan narsalar shunaqa panikaga olib keladi, lekin menimcha bu u darajada bir negativga olib kelmasa kerak deb o'ylayman. Chunki masalan, men shaxsan 100 million period qilmayman hech qachon. P2P hech qachon. Endi bir oyda, endi vaproz yoz period desin-da, bir oyga ham, bir yilga ham. Agar bir oyga bo'lsa, men bilmadim, bir oyda 100 million period qilish uchun odam nima ish qilish kerak to'g'risi. Yana bir savolim bor edi. Siz mana kuzatganlardan esa O'zbekiston internet qanday kirib kelishini yaqin orada menimcha hayotimizda digital bo'lmagan qismi qolmasa ham kerak. Menda shunaqa bir qarash bor, o'ylayman. Endi shunaqa bo'lish kerak. Ya'ni xohlardimki, shu hamma maksimal hamma soha digital bo'lishini, chunki bu juda ham effektivni, juda ham qulay, juda ham arzon, juda ham optimal bu. Endi bu narsa masalan, bu nima bo'yicha indeks bor, BMTni indeksi bor, ya'ni elektronniy pravitelstvo deyiladi, elektron hukumat. Ya'ni shu davlatlardagi raqamlashtirish darajasi, masalan. Shu bo'yicha O'rta Osiyoda, ya'ni Markaziy Osiyoda Qozog'iston birinchi o'rinda turadi. Ya'ni bizdan ancha oldinda Qozog'iston dunyoda 28-inchi o'rinda turadi, a biz 69 adashmasam, har 2 yilda chiqadi buni nimasi, statistikasi, 2022-da chiqqan. O'sha bo'yicha biz Qozog'istondan keyindamiz, bizdan keyin ta Qirg'iziston, Tojikiston. Qozog'istonda bor, bizda yo'q nima bor masalan, digital xizmatlar. Masalan, davlat xizmatlari bor bizda. Единый портал государственных услуг deydi, EPIGU. Ularda adashmasam EGOV deydi. Masalan, bizda statistika bo'yicha balki 200-300 ta xizmat bordir, lekin ko'p men o'zim ko'rganlarim adashmasam 60 ta, 70 tasini ko'rganman, har birini sanab chiqmaganman, lekin ularda 700 ta, 800 ta usluq. 700 ta, 800 ta. Bizdan juda ko'p, chunki ular oldinroq boshlagan bu jarayonni. Ya'ni shu raqamlashtirish jarayoni bizdan ko'ra ancha oldin boshlangan. Endi buni nima deydi, texnik tarafdan yaratish bitta masala bo'lsa, uni qonuniy bazasini yaratish o'sha ikkinchi masala. Ya'ni siz nimanidir digital qildingiz, lekin u ertaga shu oldingi analog way bilan bir xil kuchga egaligini qonunda ta'minlab berishingiz kerak. Shuning uchun qog'oz kitansalar bilan yurganimiz. Shuning uchun qonuniy nimasi keyinroq chiqadi odatda. Masalan, sifrovoyga o'tilgandan keyin 3-4 yildan keyin qonuniy baza ishlab chiqiladi. Shuni hisobiga biziki ulardan ko'ra bir 10 yilcha menimcha kechroq boshlaganmiz. 10 yil. Da, Qozog'istonda nisbatan. Вот. O'shaning uchun bu narsa ya'ni zona для развития, ya'ni o'sishga
yo'nalish bor bizda ko'p, hali qilishimiz kerak bo'lgan ishlar juda ko'p. Lekin yaxshi ketyapti. Hozircha o'sha adashmasam digital strategy strategiya qilingan 2030 yilgacha prezident tomonidan o'sha tasdiqlangan. O'shanda juda ko'p sohalar raqamlashtiriladi degan narsa bor. Не только metrika berish, boshqalar yanada ko'payadi degani. Da. Endi haliga nima deydi? Bular endi по умолчанию bo'lish kerak narsalarda. Ha, o'sha defaultga aylangan. Default masalan o'sha qaysidir joyga masalan spravka olish uchun, tam bog'chaga nima qilish uchun, boshqa qilish uchun o'sha bu narsalar bor bo'lish kerak bo'lgan narsalarda bular masalan. Bog'chalar. Ha. Endi mana qanday narsa bor-da, masalan, raqamlashtirish bilan, digitalizatsiya bilan digital transformatsiyani farqi bor. U raqamlashtirish bu hozirgi mana shu analogvi nimalarni digitalga o'tkazish. A digital transformatsiya degani bu bundan ham kengroq tushuncha, bu shu digital produktlar yoki digital instrumentlar yordamida qaysidir industriyani to'liq o'zgartirib yuborish, rivojlantirib yuborish, masalan, disrupt qilib yuborishda, masalan, yetkazib berish xizmati ovqat hammasi. Endi bitta misol endi. Ha, endi yaxshi misol aytdingiz, yetkazib berish, masalan, taksi, tam streaming servislar, masalan, hammasi shularning ichiga kiradi, lekin bular bitta farqi, bular hammasi xususiy sektor. Xususiy sektorda raqobat ko'p bo'lganini hisobiga bu soha tezroq digitallashgan bizda. Banklar masalan, hammasi. A davlat sohasidagi davlat tashkilotlarida raqobat yo'q. Masalan, sog'liqni saqlash deylik. Sog'liqni saqlash davlatniki. Qanaqa raqobat bor? Raqobat yo'q. O'shaning hisobiga bu sohalarda raqamlashtirish juda sekin i даже yo'q desa ham bo'ladi. Lekin masalan, sog'liqda yaxshimi? Sog'liqda masalan sifat baho bersangiz. Sog'liqda oldingilarga nisbatan ancha o'zgarish bo'ldi. Masalan, hujjat aylanishi, dokument oborot hammasi digitalga o'tdi masalan. Bu narsa quvontiradi. Zo'r narsa. Xuddi shunga o'xshagan yo'nalishlarimiz ko'p, lekin qilinish kerak bo'lgan yo'nalishlarimiz ham ko'pdi. Masalan, eng kattasi uzoqlash. Ta'lim sohasi, sog'liqni saqlash sohasi masalan digital qilinmagan. Maktab qalamida yozilgan qog'oz jurnallar. Qog'oz jurnallar ham bor, haligi Ye maktabmi degan programma ham bor. Ye maktab. Ha, shunaqa ham bor. Endi bu narsalarda raqobat bo'lmaganligi uchun asosiy e'tibor nima bo'ladi? Jamiyatni shu davlatga qo'yadigan talabidan kelib chiqadi-da. Ya'ni qanaqadir bir siyosiy nima desa bo'ladi, politsiyaga o'yla deyiladi-yu. Siyosiy iroda. Iroda. Siyosiy, ijtimoiy iroda bo'lishi kerak. Bizda masalan o'rganib qolingan, shu tepadan kimdir aytsa keyin qilinadi, boshqa payt qilinmaydi. Lekin nimaga masalan aytaylik, masalan o'z misol keltiraman. Men Toshkentda o'qiganman, hozir oxirgi 2 yilda Toshkentda ishlaganimga qaramasdan, men ko'proq davlat bilan munosabatlarim asosan Namanganda bo'lgan. O'shaning uchun masalan misol qilish mumkin, stomatologiyaga bordim. Bolalar stomatologiyasiga bolalarim olib bordimda. Birinchi o'rinda ishidan kirganingizda nima qiladi? Kartochkangizni qidiradi. Kartochkangiz bormi deydi. Kartochka degani bu o'sha kasallik tarixi, tibbiyot daftarchasi. Tibbiyot daftarchasi. O'shani istoriyasini ga davom etib ketish kerak, to'g'rimi? O'sha kartochkangizni oldin deydi. Ha, o'shtirganman. Falonchi familiyani aytasiz. Is haligi qog'ozlik kartochkalar hammasi mahalla-mahalla kategoriyalarga bo'lib qo'yilgan. Haligini o'tirib olib qidiradi. Endi o'ylab ko'ring, 20 ta odam o'chirib turibdi navbat kutib. Qidiradi, 10 minut qidiradi, 15 minut qidiradi, chiqmadi deydi. Masalan, topa olmasa. Oddiy elementar deb qolmaydi ki. Masalan, ikkita mahallaning nomi masalan alohida-alohida bo'lishi mumkin. Bir xil mahalla nomi bo'lib qolishi mumkin-da. Adash bosqichga kirib ketib qolgan masalan-da, yoki prosta tupa chelovetskiy faktor boshqa joyga qo'yib qo'yilgan bo'ldi. Topa olmadi, nima qiladi? Boshqa kartochka ochib beradi. Haligini ochdingiz, doktor oldiga kirdingiz, chiqdingiz, topshirdingiz. Bir oy, ikki oydan keyin qancha muddatda yana keldingiz, yana kartochkangiz topa olmasligi mumkin. Yana kartochka ochtirasiz. Mantiqqa nima kerak bor? Har safar kelib kartochka ochtiradigan bo'lsa, u tarixi yo'q-ku. To'g'rimi? A shuni nima muammoki, bitta kompyuter qo'yib, bitta oddiy baza danni qilib, borani boshlanishga Excel bo'lsin. Excel bo'lsin. Ha, qaraqadir cloud bitta servisga qo'yib turib, kiritib qo'ydi. Doktor ham kirgan odamni kerak, qaraqa joyga istoriyasini yozsa. Bo'l, muammo yo'q. Nima kerak bor? 20 ta odam o'chirib turib, shu joyda har kim kutish kerak, yana qog'ozdagi navbat nomerlar beradi. Masalan-da. Eng qizig'i buni qog'ozdan kamroq pul ketadi. Elementar narsa-da, hali biz digital deymiz, raqamlashtirish deymiz. Regionlarda bunaqa narsa bo'lmaydi. Balki Toshkentda bordi, men bilmayman.
Masalan, oddiy narsada bu. Endi bog'chalar qilinishi kerak. Bog'cha bolaga bog'chani uchratga qo'yish raqamlashtirildi. Bu davlat xizmatlariga ham borasiz, bog'chani ko'rsatasiz, qaysi bog'chaga berishingizni, i sizga uchratga olib qo'yadi navbatga. Da, bu narsa bo'lgan. Lekin bolnitsalar, sog'liqni saqlash masalan, bardak bo'lyapti. To'g'risida, masalan. O'shaning uchun bu sohada qiladigan ishlar. Yo'q, startap ham taklif qilamiz kerak, hech qanaqasi yo'q. Nimaga bo'ladi? Bemalol qilsa bo'ladi startap. Bu sog'liqni saqlash bo'yicha juda ko'p narsalar qilsa bo'ladi, chunki hali bu nipashni poyla deydi-da, lekin hech narsa hech qilinmagan. Shudgor qilinmagan yer. Shudgorlanmagan yer, bo'm-bo'sh bo'lib yotibdi-da. Masalan, oddiy bitta o'sha arzon aptekani o'zi qanchalik, masalan, zo'r disruptiv anaqa bo'ldi. Oddiy Telegramda qilingan bot dorilarni qidirish bo'yicha, masalan. O, apka aylandi o'sh. Yo'q, Telegram bot bor. Hali ham. Ha, masalan, zo'rda effektivni bittada, eng oson, eng oddiy. Masalan, biz hamma Telegram ishlatadi O'zbekistonda, masalan. Statistika bo'yicha oxirgi marta qaragan 18 millionda, hozir kamida 20 million, 22 million bo'lgan. Shuncha odam ishlatadi. Bitta kirasiz, dorini ismini yozasiz, bonus sizga tarixi, siz turgan joyga eng yaqin joy lokatsiyasi hammasi chiqib keladi, borasiz, olasiz bo'ldi. Muammo yo'q. Masalan, nima uchun shuni chastni odam qilyapti, masalan? Shu informatsiya, shuncha informatsiya qanday to'plashadi, masalan, tasavvur. Har bir aptekaga o'zini programmasini o'rnatgan. U programma nima qiladi? O'sha aptekani inventory management, ya'ni skladini boshqarishga programma qilib berishgan. Ilgari qanaqa bo'lgan masalan? Narxini o'ylayotgan, kassa turadigan ekranchasi shular ekanmi? Ha, shunaqa. Ilgari nima bo'lgan? Ilgari masalan, любой, nafaqat apteka. Hamma savdo sohasini olaylik. Tovar keldi qanaqadir. Siz nima qilardingiz? Daftarga yozardingiz. 3 ga 10 ta 80 ta nimadir keldi 100 ta 3 ga narxi manunchada xullas hammasini yozib chiqardingiz masalan. Bo'ldi, sizni CRM'ingiz shu daftarida. To'g'rimi? I siz 1 yilda 1 marta masalan reviziya qilardingiz keyin. Так, 1 yilda menga manuncha tovar keldi, manuncha summadan, manunchadan sotdim, manuncha qoldi, значит manuncha men sotdim. Xo'p, shu pul qani endi? Buni qarasangiz, hali pul qanchadir qismi yo'q. Chunki siz 1 yildan beri buni reviziya qilmagansiz, bilmaysiz masalan. И juda katta rasxarjiyani chiqardi odamlarda. Yo'q, biznes qanchalik kattaligiga qarab rasxarjiy ham shuncha katta bo'ladi. Buning ichida o'sha kassada o'tirganlarni urib qo'yishi, kimlardir aldab ketishi, pul bermaganligi hamma shuning ichida yotardi, masalan. Arzon aptekani nima qildi? Mana sizlarga de tayyor programma, sizlarni polnitsiy skladinglarni boshqarsanglar bo'ladi, aktuallik. Qancha dori keldi kiritasizlar, i qancha sotdinglar, hammasi real time ko'rib turasiz. Ekrancha sizlarga turibdi mana. Ha, tayyor mana. Faqat bitta plusi bular o'sha danniklarni ular ham do'sti bordi i o'sha bo'yicha alohida o'zi produkt qildi-da. Ularni hammasini danniklarini bular ikki tomonlama produkt qilib ketdi. Endi shunaqada boshqa iloji yo'q-ku. Xususiy startap. Xususiy startap da. Startap. Da. I siz haligi programmani o'rnatib berganiga pul to'laysiz. Mana sizga startap masalan-da. Tibbiyot sohasida. Tibbiyot sohasida juda ko'p qurtuv startaplar bor. Masalan, PillPack degan startap bor Amerikada. Amazon sotib oldi. Masalan, men sizga dori yozdi. Aytaylik, Amerikada masalan juda ko'p dorilarni faqat retsept orqali sotib olishingiz kerak. Bizga o'xshab borib, mana dorini berib olib keta olmaysiz. Masalan, qanaqadir o'zining ro'yxati bor. I surunkali ichadiganlar juda ko'p. Masalan, har oy qaysidir doridan oladiganlar. Antidepressantlar juda ko'p ichadi. Antidepressant bo'lishi mumkin, davleniyaga qanaqadir dorilar bo'lishi mumkin. Doim ichib yuradi, yosh katta, qanchadir yoshdan o'tgandan keyin doim ichib yurasiz deb yozib beradi bizda masalan. Shunaqa dorilar bor, har oy olinadigan dorilar. U startap nima qiladi? O'sha dorilarni sizga o'zi yetkazib beradi har oy. Masalan, bir oylik 30 ta oldingiz. Endi 30 kun bittadan ichdingiz. 30 kundan yana ko'chaga chiqib, aptekadan dori qidirib yurmaysiz-da. Ular uji biladi shu siz 30 ta oldingiz, i qachon tugashini. I o'sha tugaydigan kunga siz ishingizga tagiga tashlab ketadi. Subscription qilib to'laysiz. Siz to'lov qilasiz, bu. Obuda bo'lasiz shunaqa xizmatga. O'zini upakovkasi bor. Masalan, aytaylik, bir kunda 3 ta dori ichishingiz kerak. Bitta dorini ertalab 9 da, bittasini soat 2 da, bittasini kechqurun 7 da ichishingiz kerak, to'g'rimi? Haligi o'zini shkatulkasi bor, unda idish plastmassa deysiz. Bitta knopkani bosasiz, sizga bir kunlik 3 ta shuna qog'oz ichida уже upakovka qilingan. Ertalab 7 da deganda shuna ertasida 7 da ichasiz. 2 da deganda ochasiz, 2 da ichasiz. Hammasi tayyor. Daz qaysi dorini qancha da ichishim kerak, yozib ham o'tirmaysiz. Уже yozib, hammasi upakovka qilib qo'ying. Retseptingizni oladi ular prosta. Prosta retseptingizni oladi. O'sha retseptingizga qarab sizga qanaqa dori kerak, upakovka qilib, vaqti, soatini hammasini yozib beradi. Bo'ldi. To'liq avtomatizatsiya qilingan xizmat bu. Haligini siz refill qilasiz. Haligi idishni, konteyneri, qopog'ini aytgan. U garajdan chiqqan. Nech milliardga mana Amazon sotib oldi. Hozir o'sha Amazonning kompaniyasi. Masalan, millionta anaqalar bor. Masalan, bizda umuman yo'q, haligi
telefon orqali masalan doktorlardan konsultatsiya olish yo'q bizda. Endi qonuniy baza bormi yo'qmi bilmayman, lekin bu narsa boshqa davlatlarda juda ham rivojlangan. Oddiy nimadir o'lib qoldi. Zoom call? Ha, oddiy nimadir o'lib qoldi. O'z predlogeniyasi bo'ladi. Lekin bizda ham bir qilindi, Ask doktor degan, u qanchalik qilindi, amalga oshdi bilmadim. Shunga o'xshagan narsa. O'zingizga qanaqa mutaxassis kerak bo'lsa tanlaysiz, bitta telefon qilasiz yoki telefonda yoki video orqali konsultatsiya olasiz, avtomatik to'lov yechib oladi. Tizim ikki tomonga ham, bir tomondan pul oladi, bir tomonga pul turadiki, o'ziga deb topib qoladi. Xuddi shuni. Hali konsultatsiya bergan odamga oylik beradi, sizdan pulni yechib oladi, o'rtada protsentini, qanaqadir komissiyasini oladi. O'zi chunki men doktorga IT startaplar ma'nosi komissioner hisobiga yashash uchun. Endi hammasini o'ziga yarasha biznes modeli bor. Eng keng tarqalgan komissioner. To'lov tizimlari masalan komissionerlar hisobiga. Shunaqa, shunaqa. 001 so'mdan psixiatrlarni nazначение qilish bo'yicha masalan chet el juda ko'p rivojlangan. Da, uni reklamalarini ham ko'raman. Ular ham hammasi shu komission orqali bo'ladi. A, yana bir narsa so'roqchi, bir qiziq tweet qoldiribsiz. Uzun marketda narsa sotish bo'yicha. Ya'ni masalan nima dedi? Bitta kitobni sotishmi? 40 ming so'mlik masalan kitobni siz o'sha kitobdan 10% foyda qilishingiz uchun 60 mingga sotishingiz kerak. Na, siz komissioningizdan qo'shib. Masalan, siz odatda 10% ustiga qo'yib sotaman desangiz, 44 ming so'mga sotasiz o'zingiz do'koningizda. Siz uzum orqali sotib, shu 44 mingga sotishingiz uchun, ya'ni 4 ming so'm foyda qilishingiz uchun 60 ming qo'yishingiz kerak narx. Ya, orada 16 ming may to'la qo'yishingiz kerak. 16 ming, da, shu marketplace komissiyasi. Ya'ni bu men endi kitobni yozganim sababi malindaligi o'zimni bir idealimda kitob bu odamlarga maksimalni dostupni maksimal arzon narsa bo'lish kerakda, chunki bizda o'zi shunday ham kitob o'qiydiganlar juda kam. Barokot shunasida ochilgan. Ha, shu kitob o'qiydiganlar bizda juda kam. Uning ustiga kitobning narxlari juda qimmat. Juda qimmat. O'zining narxidan juda ko'p qo'yiladi ustiga. Shu narsani nima deydi, shunga bir holatni yaxshilash o'rniga bunaqaligi naborot holat yomon, narxlar qimmatlashgani bu yomonda albatta. O'zi chunki biz o'qiydigan qatlam asosan bu talabalar, maktab o'quvchilari shunaqalarda asosan. Pul yo'qlar. Ha, shunaqa pulga haligi nimalar. Eng ham ularga ya'ni narxlar kitoblar narx qimmat bo'lsa bu fojiaga olib keladigan. Qimmat kitoblarda narxlar o'qiyapsiz, ularda o'qi deyapsizki. O'shaning uchun biz ham o'sha haligi Barakot degan loyihani ham o'sha maksimalni arzonroq qilib biz hozirlik bo'y masalan kitob do'konlaridan solishtiradigan bo'lsak, eng arzoni bizda. Barakot. Biz daje o'sha haligi nashriyotlarni o'zini kitobini ulardan arzon sotamiz. Daje biz optim olganimiz hisobiga, ulgurji olganimiz hisobiga arzon chiqadi. Biz ustiga unchalik ko'p narx qo'ymaganimiz hisobiga ular o'zining do'konidan ham arzon chiqadi bizda. O'shaning uchun uzun mumkin men solishtirib ko'rdim. To'g'ri, haligi e'tirozlar, o'rinli e'tirozlar bor, shu marketplace o'ziga yarasha rasxodlari bor, xarajatlari, o'zini operatsiya, o'zini nimalari juda ko'p. To'g'ri, hammasi muammo yo'q, e'tiroz yo'q unga, lekin natijani prosta ko'rsatishda endi maqsad. Ya'ni juda nereal edi bu 20 mingga narxi 16 ming qo'shimcha bitta kitobdan bu juda qimmat. Aytgancha IT sohasida menimcha ko'pchilik ham biladi. Kremniy vodiysida juda ham ko'p ishdan bo'shatishlar bo'ladi. Masalan, oy-moyda oxirgi paytlar shunaqa ko'p kuzatilyapti. Layofflar deyshadi. Bizda ham shunga qarab ketilyapti menimcha. Ya'ni korporatsiyalar ochilyapti, ishlar qilinyapti, komandalar bor. Endi layofflarni asosiy sababi nimada? Xodimlarning sonini ishtirtirishdan kelib chiqadi bu narsa. Ya'ni adashmasam nimada ham aytdi, Durov Takir Karlsonga bergan intervyusida ham aytib o'tdi. Twitter founderi Jack Dorsey bilan gaplashganda, nima uchun shuncha odam sanda, men 30 ta injener bilan shunda Telegram mana qilyapman deb boshqaryapman, sanda shuncha odam desa, men aksionerlik kompaniya bo'lganim uchun, hali IPO nimaga chiqarganim uchun men majburman shuncha odam ishlab turishga degan javob bergan. Ya'ni qanchadir odamlar qancha ko'p bo'lsa ishchilari shunchalik bu zo'r ketayotgan degan nimalar ham bor. I qaysidir nima deydi, qaysidir tendensiya bo'yicha yoki qaysidir proyektlar deb odamlarni olgandi, keyinchalik ularni prosta bo'shatib yuborish negativ ta'sir qiladi aksiyalariga, o'shaning uchun ushlab turganlar ham bor majburanda masalan. Bu вообще yomon narsada. I o'zimizda ham bu narsani ko'p joylarda kuzatamiz. Juda ko'p texnik IT kompaniyalarda shtat juda ham shtatlar borligi. Men yaqinda anaqani o'qidim, Basecamp founder yozgan ekan. Bizda bitta produkt 3 kishi ishlaydi maksimum degan.
ikkita injener, bitta dizayner. Bo'ldi. Любой qanaqa produkt. Masalan-da. Men bir shu masalan. Bizda bitta produktni o'ylab ko'ring, любой bitta anaqani oling proyektni, masalan, IT proyektni oling, 20-25 ta odam ishlaydi. Masalan-da. Men shu mavzuga bitta hazil ko'rgandim, nima yozishga. Agarda sen kompaniyaga ishga kirganingda sen qo'lingga MacBook berishsa, yo 2 haftadan keyin qaysidir departamenting butunlay bo'shatiladi. Yo kompaniya yopiladi deganda, agarda sen kompaniyaga ishga kirganingda qo'lingga ThinkPad berishsa, sen bir 35 yil bu kompaniyada stabil ishlaysan deganda. Tushunishim bo'yicha o'ta ko'p qechovlash qiladigan, juda ko'p keragidan ko'p rang-ranglar qo'shib tashlangan kompaniyalar umri ham qisqa bo'ladi va konservativlashishga ega kompaniyalar uzoqroq ham yashaydi menimcha. Endi nimada bu ham bozor iqtisodiyoti yoki hozirgi kun tendensiyasi desa ham bo'ladi. Masshtabirovat qilmayotgan kompaniyaga pul bermaydi odamlar. O'sha taraf ham bor. Bu narsani zo'r anaqada ko'rsatgan WeWork kompaniyasi bor, bilasiz, bankrot bo'lib sotilib ketdi. O'sha bir paytlar co-working centerlarni ochish bo'yicha dunyoda eng katta lider gigant kompaniya bo'lgan. Shuni kinosi chiqdi yaqinda, istoriya haqida. We Crashed degan kino. We Crashed serial. Serial. WeWork We Crashed. We Crashed nomli serial. 7-8 seriya. Dahshat. Zo'r serial, men tavsiya qilaman ko'rishga. Shunda anaqa deydi. Rasxodlarni ko'paytirdi deydi. Ya'ni biz o'zi shunda ham deydi, rasxodlarimiz ko'payib ketyapti. Yana hozir qaysi Meksikada, Lotin Amerikasida yana shu to'da shunaqa katta joylarni ol deydi, yana shunaqa ofis ochamiz deydi. O'zi shunda ham rasxodlarimiz tiqilyapti desa, ha, bizga bo'lmasa investorlar pul bermaydi deydi, agar biz o'smasak deydi. Bular o'shdan to'xtadi, bo'ldi, pishdi degani. O'shaning uchun qarzga bo'lsa ham, minusga bo'lsa ham, rasxodlarini qilib scale qiladi. Wall Street bo'lsa-da ham shunaqa katta qatnashardi ko'p, prosta shunchaki viz uchun odam olib turadi. Ha, o'zi bu haligi aksionerlik kompaniyalarini nimasida bu fishkasida. Ana dunyo ofis qola odam yig'ib oladi. Anaqada aytadi, Uber istoriyasi bo'yicha Bitva za Uber degan serial bor. Prezentatsiya qiladi, investorlarga ko'rsatish uchun. Prezentatsiyada qilayotgan paytda foydani ko'rsatadi. Endi haligi rasxodlar, har xil pokazatel metrikalar bor-ku. U foydani ko'rsatadi. Deydi, foydani ko'rsatma deydi. Nega desa, foydani ko'rgan aksioner, masalan, kimdir aksiya investorlar bor, pul tikkan, qanchadir etap pul ko'targan. Foyda uch kelish boshladimi, hamma o'zini dividendlarni olib, o'zini aksiyalarini sotib, foydani olishga harakat qiladi deydi. O'shaning uchun foydani ko'rsatma deydi, rasxodni ko'rsat deydi. Biz deydi, to'g'ri, masalan, mana uncha million foyda qilyapmiz, lekin biz bu pulni reinvestitsiya qilib ertaga mana uncha yana masshtabirovat qilamiz falon, yo'q joylarga, yo'q shaharlarda, yo'q kontinentlarda ochamiz deb shunaqa qilib preparnostik MacBook qilib beramiz ishchilarimizga. Xullas, shunaqa preparnostik qilasan deb o'rgatadi-da. Ya'ni bu juda ko'p ashyo aksiya bilan, fondli birja bilan aloqali bo'lgan hamma kinolarda ko'rsangiz shunaqa tendensiya bor. Dahshat darajada. Oldin mavzda ham bo'lyapti, oldin aytishniklarni, soxta aytishniklar jonga tegardi Instagramda yoki buyoqda bitta mishkan nimasi bilan, endi oxirgi payt sezgan bo'lsangiz treyderlar chiqdi. Treyderlar endi anaqada nima deydi, odamlarni qancha ongi pasaygan sari oson pul ishlab topishga bo'lgan harakat ko'payaveradida. Juda ko'p. Men bu mavzu nimaga sizga o'chayapman, siz masalan 15 yildan beri bitta sohada, ya'ni bitta kompaniyada desak ham bo'ladi, stabil ravishda ishlab kelyapsiz menimcha. Ham juda ko'p tanishlarim ishdan ishga sakragan, meni yoshi kattaroqlar ham nima qilib kelgan. Qiziq bo'lgan tarafi shu stabillikni tamom tortib ko'rgan odamsiz menimcha va hech qachon ham treyding o'sin bo'lib ketishlardan yiroq, shunga siz bu mavzuda gaplashish bilan qiziq bo'lardi degandim. Ya'ni juda ko'p aytishik bilan IT-dagi odamlar bilan gaplashsak, ya'ni drastical change dedik-ku, shu haqida o'ylab yurgan bo'ladi-da, ya'ni bitta katta katta o'zgarish, katta portlash. Menimcha hayotda katta portlashdan emas, kundan kunga sekin-sekin ravishda qilinib boradigan o'zgarishlar deb aytamiz kerak. Endi stabillik deganda, masalan, hamma har xil narsani tushunadi-da. Ba'zilar bitta joyda o'tirib, bitta pozitsiyasida 15 yil ishlashni stabillik deb tushunadi, masalan. Ba'zilar bitta kompaniyada ishlash stabillik deyishi mumkin, lekin u kompaniyada yilma-yil yoki har xil yo'nalishlarda pozitsiyalarga o'tishingiz mumkin, masalan. Menda shu ikkinchisi bo'lgan. Men o'sha oddiy savdo bo'limiga mutaxassis bo'lishga kirganman.
опытым болмаган, эч канакы, ошон үчүн диспетчерский ишке кирип, ошо соода бөлүмүнө кийинчелик ошо башлык болганмын. Кийинчелик ошо филиалга директор болганмын. И 7 жыл ошо директор болуп, менеджмент, яны башкарууда иштеген болсам, 7 жылдан кийин мен 2 жыл алдым продукт менеджментке өтүп кеттим. Яны бу ям drastical change масалы. Маанычу. Лекин масалы ошо 15 жыл алдым мен ишке киргенимде кайсыдыр позицияда иштеп, азыр мен 15 жылдан кийин ошо позицияда иштеткенлер бу. Масалы. Энди бу адам өзүгө көп нерсе баалуу. Мен ойлоткан нерсем яны буну жакшы жок, жаман тарафы жок. Мен айттым, мен ойлойман да, мана иштеп жүрөмөн, балдар менен гаплашам, жок балдарга интернет көрсөтөмөн. Инсонго hayot bitta joyda 15 yil ishlash uchun berilmagan, albatta. Eng qizig'i mana insecurity-larga hujumlar deb o'rdoq qo'yganda hozir juda ko'p narsa. Shunchaki kim sonibda zaif tomonlarga hujum qilish, bitta joyda qop ketaverasan, o'tiraverasan, shunaqa endi u yoqmi, bu yoqmi deb. Lekin oxiri tavsiya qilayotgan narsangiz kurs bo'ladi-da. Kemenda trading bo'yicha kurs olinadi, 6 oy trading, 3 oy trading o'rganasan. Endi aslida bu qanaqadir trading bilan shug'ullanish, masalan, yoki shunga o'xshagan narsalar bular full time qiladigan ish emas, mana bu gamble da, to'g'risi. Agar kimdir qilmoqchi bo'lsa yoki shug'ullanmoqchi bo'lsa, uni kak hobby sifatida asosiy ishidan tashqari vaqtda ham qilsa bo'ladi. Buning uchun asosiy ishni tashlab ketish shart emas demoqchiman-da. Specialist bo'lish masalasi, tushunmaysizmi? Internetdan pullarni clickbaitlarga ham jayshon olmaslik kerak. Juda ko'p bunaqa oson pul topish o'rgatadigan. O'sha bani boy aytganimizda hali o'quv markazlar, IT ishnik tayyorlaydiganlar ham xuddi shunaqa narsada, ya'ni juda katta boom bo'ldi. Hamma o'zicha aytishni bo'laman dedi. Mana hozir ko'ryapmiz, qancha ham ham aytishni bo'lmabdi, chunki hali ham odamlar kadrlik ham. Men sizdan so'rayman, kadr va gold bor deyapsiz. Ha, yaxshi kadrlar yo'q. O'shaning uchun chet eldan juda ko'pchilik olib kelyapti, mana relokantlar juda ko'p kelyapti. Nimaga? Chunki o'zimizda o'sha darajada ishlaydiganlar yo'q. Men masalan, sizga aytdim-ku, tanishim MH universitetida o'qiydi va hozir Xitoyda stajirovka o'tyapti-da, martdan beri. Va ko'rayotgan narsam haqiqiy IT olamini raqobatbardosh bozorga kirib keladida, undagi stressni ko'ryapman-da men. Va atrof o'shani o'quv markazlar, keyin internetdagi o'sha Instagramdagi, Twitterdagi dasturchilar bu olam namasdan, ya'ni u masalan haqiqatda bitiruvchi, agar hozir ish topmasa, hozir stajirovka qilmasa, keyinchalik CV'sini to'g'rilab turib, qayoqqa ishga kirish qiyin-da, mana haqiqiy u bir vaqt o'zi 99 nomda raqobatlashadi ish o'rni uchun. Shunchaki bitta kompaniyadagi inженер bo'lib ishlash uchun-da u darrov kuch ketyapti, ya'ni 100 ta odam shu masalan bir vaqt o'zi hozir tajriba to'playapti shunchaki. Eng kamida olayotgan narsasi. Ular masalan anaqa va'da ustida yurgan yo'q-da, mana 9 oy o'qidi, men 1000 dollar oylik olaman. Ular 1000 dollar oylik haqida o'ylayotgan, ular shunchaki CV'siga Huawei'da stajirovka o'tagan degan nomni plus o'dirib olish uchun kelajakda ishlash. Endi ular o'sha nima deydi, bevosita o'sha jarayonni o'zi guvoh bo'lyapti-da. A mana siz aytgandek, haligi 3 oy kursda o'qib, 1000 dollar ishga o'taman deganlar kimdir miyasiga shunaqa deb quygandi. Ular o'zi bu narsani bilmagan yoki kimdir aytmagan, bu yolg'on narsa. Sanga вообще даже айтиш керек эмастыр, айтишник болма, наоборот, саны башка юнолишке кызыкчылыгың бар, башка иш кылган демегендир балкиде. Бу алиги нима дейди? Алиги матрицада берди көп пилюля талды. Худу шунака деп ойлойапты да, булар. Мен уну алсам болду, мен эттеги алиги 1000 доллар деп отура деген анака болуп кетаман, трейдер жок, там программист жок, нима деп кетаман деп ойлоткан. Яна шул университет керек эмас деп кояды. Ha, endi universitetni to'g'risi o'rni haqida hammani fikr har xil. Men sizdan so'rasam, siz umuman men masalan umuman boshqa sohada o'qiganman. Xalqaro huquq bo'yicha o'qiganman, yurisprudensiya bo'yicha diplomim bor, lekin 1 minut ham ishlamaganman bu yo'nalishda. Men ham shu yerdan ketyapman. Xo'shlozib o'tirganman, 1 minut ham ishlamadim, ishlamasam ham kerak. Shunaqa. Lekin masalan men shu universitetda o'qish davomida juda eng asosiy masalan nima orttirding desa, men networking deyman. Qo'shilaman deb. Da, men undan boshqa narsa olmaganman, to'g'risi. Kim 4 yil vaqt sizga? 5 yil. Bizda 5 yil. Sizda 5 yil mi? Diplomat 5 yil o'qlardi. A, 5 yil o'qlarmi? 2000-yillarda 5 yil o'qdi. Hozir 4 yil lekin. Hozir 4 yilga o'zgarganda. Yo'q, mana deydi. 4 va 5 yil vaqtda sizga nimadir qilish uchun, kim bilandir uchrashish, qayerlagadir borish, nima bilandir shug'ullanib ko'rish uchun. A, siz prosta mana o'qmasdan O'zbekiston realligida siz o'qishga kirmasangiz hech kimga 4 yil bo'sh vaqt bermaydingiz, 18-19 yosh periodingiz hech qachon. Shunaqa. Endi yana bitta narsa bor, masalan, universitetgacha bo'lgan periodni to'liq qaraydigan bo'lsak, maktabda yoki kollej litseylarda talab qiladi o'qish.
to'g'rimi? Siz masalan xohlagan paytga borib, xohlagan paytga kelib yoki darslarga kirmasdan yura olmaysiz. Maktabga borasiz, obязательно kimdir tergab turadi. Dars qildingmi, maktab keldingmi, ekzamen topshirdingmi, kollej yoki litseyga kirdingiz, u yerda ham shunaqa tergab turadi. Universitetga kelganingizda hech kimiz tergamaydi. Xohlasang umuman darsga kirmada, lekin uchingni qo'yib beradi, oxirgi chiqib ketaveradi. Bahoyini qo'yib beradi yoki o'sha haligi nima topshiradigan paytda kelib, topshirib 5 ga topshirib ketsang ham bo'ladi, masalan-da. Universitet degani bu odam o'zi mustaqil deganda, universitetga kirgan odam o'zi mustaqil, o'zi harakat qilish kerak degan. Bizda ko'pchilik shu narsani orada isdan chiqarib qo'yadi. Domla qo'yib beradi. Universitetga keldi, hech kim hech narsa talab qilmayapti yoki oldingidagi tergab majburlamayapti, bo'ldi, kayf qilib yurar ekanman deb o'ylaydi, keyin qarasa hech mutaxassis bo'lib yetishib chiqmaydi xullas. Quruq diplom bilan chiqadi masalan-da. Universitetda naoborot odam o'zi harakat qilish kerak. O'shaning uchun hali universitetni tanlash, yo'nalishini tanlash, mutaxassisligini tanlash ham conscious decision bo'lish kerak. Ongli ravishda qilingan qaror. Ha, ongli bo'lish kerak. Ya'ni kimdir aytdi, o'shaning uchun men kirdim. Ama kim mana ertaga amma kutarkansan deb aytdi, men kirdim, naqa mazagan, hayot beshavqat. Men bir narsa hayron qolardim. Universitetga kirgan ko'p tanishlarim dars tugadik uyga yugurardi. Men aytardim, nima qilasan uyingda? To'r yil vaqt senga kelib darsdan chiqib uxlashcha berilmagan-ku. Masalan, men ham juda zo'r foydalar o'tkazganman deb aytman, to'g'ri bilmayman, lekin eng kamida odamlar bilan tanishardim. Eng kamida shu, ya'ni gaplashasiz kim bilandir, kimdandir bitta g'oya bo'ladi, madrasa qilib ko'rasiz, biz kino klubi ochardik, kitob klubi ochardik. Yili prosta bab yoqqa boray dedingiz, u yerda yana kimdir o'chatasiz. Qadriyat ham shu universitetlarni, ya'ni endi universitetni o'qish talabalik umuman davri o'zi eng haligi bezabotli paytda, masalan, menga juda ham yoqadi i hozirgi kunda ham masalan, mana shu o'zimiz universitetda shu birga o'qigan kursdoshlarim bor-ku, shular bilan o'tirsam, masalan, yig'ilishib turamiz. Hamma narsa esimdan chiqib qolaman-da, o'sha haligi talabalik paytda haligi bezabotli, beg'am paytingiz bo'ladi-yu, hamma narsaga qo'l qo'ygansiz-da, faqat o'zingiz haligi o'sha payt zamon bilan yashagan paytingiz bor, o'sha paytga tushib qolaman-da, masalan, maza qilaman. O'shaning uchun universitet kerakmi degan narsaga obязательно kerak. Institut, universitetda o'qish kerak, lekin o'sha ongli ravishda tanlab, harakat qilib, i undan tashqari faqat o'qish uchun emas, o'sha network, ijtimoiylashuv, hamma narsasini maksimalni qilish kerak. Hech kim sizni nima deydi, o'zingizni tanib qolmaydi, bilib qolmaysiz. Haligi nima deydi? Bizda haligi nima bor? Uni man hozir kim bilandir bor tanishsa nima der ekan, tamanu nima der ekan, birov fikriga xullas qaramaslik kerakda. Maksimalni odam o'zini nima deydi, o'zini boricha ochib, maksimalni o'sha connectionlar qilib, maza qilib yashaydigan xullas paytda. Unaqa payt boshqa pulga ham sotib ololmaysiz-da bu paytda. Man endi his qilaman, bir yildan keyin bitirganga bir yil bo'ldi. Endi bir yilmi? Mana e'tibor berdim-da, bir yilim mana universitet bitirgandan keyin bir yilim qanday o'tdi? Uy ofs. Endi bir 5-10 yildan keyin yana ham bu haligi o'rta yosh krizisiga yaqinlashish nostalgiyaman. Nostalgiya bo'ladi. Aytgancha yana bir marta eslatib o'taman. Avzbek Ibragimov oddiy podkast mualliflaridan biri. 3 kishi o'tdimiz, 3ta muallif bor. Sherzod aka 4 kishimiz. X degan profil chiqdi, so'raysizmi? Mashrab, Sanjar, 4 kishi. Ularning juda bir qiziq podkastlari bor, ayniqsa nima deydi? Qanaqadir polemika, siyosat, ijtimoiylashuv muammolaridan xoli, shunchaki texno yangiliklarni o'zlarini bilimlari va ko'nikma tajribadan kelib chiqqan holda muhokama qilishadi va har xil nuqtai nazarlarni berishadi. Maza qilib tinglash mumkin, YouTube'da deyarli hamma platformalarda bor, qattiq tavsiya qilaman. O'zbek sizga uchun, bizni g'arifona podkastimizga katta rahmat. Chaqirganingiz uchun sizlarga ham rahmat.